Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, muhtaram teletomoshabinlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, Zoom dasturi orqali ishtirok etayotgan ekspertlar, munosabat ko'rsatuviga xush kelibsiz. Ko'rsatuvimizning bugungi soni ana shu keng jamoatchilikning taklif va tavsiyalaridan kelib chiqqan holda har yili 10 minglab yoshlarimizni müstakil hayat, aile degen arzu ümidlerini çilparçın kılıyordken minlap Çin yetimlerini payda buluşuna sebep buluyordken en ağırlıklı muamma acırımlar muammasına mavzusuna bağışlanadı. Bana kolumda bana hulasalar, alımla şunu da fikir veriyordu ki eğer bu cereyon zudlik bilen toxtamasa Uzbekistan'da geleceğe juda katta salbiy ta'sir ko'rsatadi. O'zbek oilalarda ajrimlar soni ortadi, nizoli vaziyatlar ko'payadi, qolaversa nikohdan tashqari munosabatlar ortib borishi muqarrar degan tahlikali bir xulosalar berishmoqda. Demak, biz bugun mana shu og'riqli muammoni ochiq va oshkora muhokama qilamiz. Sabab, oqibat va uni bartaraf etish bo'yicha aniq va amaliy takliflarni biz sizlardan kutib qolamiz. Marhamat, ko'rsatuvimizni Farmon aka siz boshlab bering, endi siz ko'pni ko'rgan odam, bular hozir ozgina hayajonda. Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Bugungi talk show'imizni ishtirokchilari. Qudus aka, siz aytgandan ham dolzarbroq, Navoiy tili bilan aytganda bugungi mavzu. Chunki biz bugun kelajagimizni qanday ko'ryapmiz. Bugun ajralishimiz mumkin. Lekin 15 yildan keyin o yetim bola qayerga boradi-yu, kimdan muruvvat kutadi yana? Yana davlatdanmi ota-onasi qolib? Mana shu savol har bir ota-onani qiynash kerak bugun. Bugun to'g'ri mavzuni qo'ygansizlar. Kim aybdor? Oila ajraldi, nega deb. Aslini olganda bu oila juda katta ijtimoiy bu vaqiylik oila qurishda. Chunki ixtiyorilik bilan oila quriladi, to'g'rimi? Ixtiyorilik bilan ajrashiladi odatda. Mana shunday imtihon berilgan insonni huquqi teng huquqligi mana shu yerda bilinadi. Lekin yillar davomida biz ming afsuski qonunlarimizda, qonunosti hujjatlarimizda oilaviy munosabatlardagi juda ko'p muammolarni normalarga kiritmadik. Aksincha eskicha sovetdan qolgan qonunlar asosida ishladik. Mentalitetimizga qarshi borgan joylarimiz ham ko'p bo'ldi, ko'p joylarda. Baholanki, Yevropada juda ko'p mamlakatlarda oila biz qadarlik muqaddas emas. Buni to'g'ri tan olishimiz kerak. Bizda oila nima deydi? Oilani oldida kelinlarni qaynona oldida, qaynota oldida gapirmasligi, o'g'illarni otasini, onasini oldida hurmat saqlashi juda ko'p muammolar qurdisa kerak. Bular hammasi esimizdan chiqdi. Yaxshi ham mana keyingi 3-4 yilda oilaga qizg'in munosabat ko'payib ketdi. Yurtboshimizni taklifi bilan xabarlar bor, xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq hamda imkoniyatlar kafolatlar to'g'risidagi qonun bo'ldi. Ikkinchisi, nima uchun ajralishlar ko'p deganda bu monitoring qilinganda asos sababi oiladan ekanligi aniqlandi ham. Shuning uchun ham mana vazirlik davlat yo'nalishiga berildi ko'p narsasi. Davlat tomonidan yordam ko'rsatila boshladi. Ish bilan ta'minlash yoki chetdagilarni bepallaga yurmasligi uchun ularni ham nazoratda saqlash, nazorat deganim ko'z o'ngimizda saqlash, oilalar bilan munosabatda qilib turish kabi juda ko'p qonun osti normalarimiz shakllantirildi. Bu ham yordam beryapti. Sudlarda ko'rilayotganda yarashtirish komissiyalari ishlayapti. Mana bitgina Samarqandda 100dan ziyod oila yarashtirdik deyapti. Lekin ming afsuski, undan 10 barobari bu yoqdan ajralyapti. Ajralganlar bilan alohida suhbatlashyapmiz. Lekin ajralishi mumkin bo'lganlarni oldini olishda hali ham o'sha qonunlarimiz mukammal bo'lgan bilan ham Qudus aka bizni targ'ibotimiz siz aytgandek o'tmayapti. Shuning uchun nazarimda bugun biz ko'proq oilada, oilani tarbiyasida bola qanday qilib hayotga tayyorlanishi kerak? Qiz bolalar biz juda ham erta erga berayotganligimizni qancha taqiqlamaylik, yana baribir holatlar uchrayapti. 16, 17 yoshda qizlarimiz farzandlik bo'lyapti. Bu narsalarni oldini olish uchun masalan ko'paylashmasak, qonunlarni yanada mukammallashtirmasak qiyin. Bitta gapni aytib o'tayin. Haqiqatan ham alimentlarni undirish MEPga berilgandan keyin, majburiy bo'lgandan keyin bu masalada biroz bo'lsa ham 1% dir
Her kalay erkekler öyle başladı. Ya tokta, ben bakışım gerek diyor. Bundan taşkarı atanası bula turup, bu düzeke, en dehşetlisi, atanası şu yerde, ketelge barıp, birbirine uğruşup, balalarını yetim halalarına tapıyordu. Bana bunlarını biz sohbetleşip, azı kaytarlı yaptı atanlarına. Çünkü mecburiyeti kanunla atananı aitiliş gerek. Ve ahirgisi, ben bana şu davran iştirakçıları iltimas kıyam bulardım. Aşkar kılışımız gerek hemen arsamızda. Biz yok keselge dava bir olmayımız. Biz eğitilgen keselge dava verilmemiz. Şuna kadar açmız. Şunun için mi öyleyim ben halkın fikri. Deputatlarını ben beni oturgen güde köp alayım. Bu takaslarını koruyayım ben. Nihayette zükka ve şu sahanın monitoringi var. Şunun için biz köprak bugün devlet idaraları aldık. Cemiyet taşkır, cemaat taşkıratları aldık. Hakimlikler aldık. Özümüzde aldığımız gibi konkret anıp real vazifelerini koyuşumuz gerekti öyleyim ben. Katta rahmat. Endi mana farmonaga aytdingiz, tadbirlar o'tkazyapmiz, seminarlar, ko'riklar, tanlovlar. Lekin 2018-yilda 32 ming ajrim qayd etilgan bo'lsa, qayd etilgan 2008-yilda bu 16 ming bo'lgan. Ha, bultur xudoga shukr 23 mingga tushibdi. Lekin 23 ming ham degani bu 46 ming yoshda hayoti barbod bo'ldi. Necha ming tirik yetim bir oila buzilsa, bir bechora go'dak yig'lasa arshi alo larzaga kelar ekan. Bu qani endi jamoat tashkilotlari, qani bunga bir hozir farmon aka to'g'ri aytdi-da, bu loqayt bo'laversak olimlar aytayapti, ko'ryapsiz-ku internetda. O'zini ko'z-ko'z qilib saytga chiqyapti. Yigitlar ayol kishi bo'lib kiyinib, o'sha musulmon o'zimizniki, men ayolman deb chiqib intervyu beryapti, odamlar talab qilyapti. Bizdan shaxsan munosabat ko'rsatuvdan nimaga jimsizlar? Qani jamoat tashkilotlari, qani huquqshunoslar? Mana shu savollarni oldindan sizlarga qo'yib olaydi. Marhamat, mana endi fikr bildiringlar. Bir xulosa bilan studiyadan chiqib ketaylik. Marhamat, nima sabab deysiz? Endi avvalambor shuni ta'kidlamoqchimizki, sud oilani ajralishidan manfaatdor emas. Bu endi aytishimiz kerak, eng oxirgi jar yoqasiga kelib qolgandan keyin oila barbod bo'ldi deb hisoblaganda sud o'shani nikoh bir-birini o'ldirib qo'yish darajasiga borgandan keyin er-xotin shu kelgusida bir noxush holatlarni oldini olish maqsadida sud nikohdan ajratish to'g'risida qaror qabul qiladi. Bir nimani xalqimiz yaxshi tushunishi kerak, sud ajratib yubordi deb ko'p holatda suddan xafa bo'lish holatlari bor. Lekin bizlarda mana sud tizimida hozir shuni aytishimiz kerakki, bizlar shunday bir tizimga o'tdikki, taraflarga albatta nikohdan ajratish to'g'risida yarashish muddatini berib, bu 100% holatda hech bo'lmagandan keyin nikohdan ajratish to'g'risida sud qaror qabul qilyapti. Yo, sizchi shuni ichida yuribsiz. Bugun sabab nima? Sabab masalan shu o'zini o'zi o'ldirish haligi bir-birini o'ldirib qo'yish darajasiga sabab nima? Bir o'sha sababini topaylik bugun birgalikda. Endi sababi buni hozir sabablari ko'p. Endi qiyinchilik deb aytib bo'lmaydi. Hozir to'kin sochinlik. Buni ham ko'p holatlarda yengil hayotga yoshlar o'rganib qolgani deb hisoblayman endi men. Ko'pincha marhamat. Shu masaladan mana hayotiy tajribamda kelib tushdim demoqchiman-ki, 20 yildan beri shu mahalla fuqarolarining raisi ishlab kelyapman. Endi sizni davringizda ham ko'rdingizmi, ikki barobar oshibdi. Buni ham inobatga oling baribir. Endi mana bu yerda bir narsaga e'tibor berish kerak. Bu yerda mana shu narsaga biz o'zimiz ichida yurib shunga aylandik. Birinchidan, bu yerda yoshlarimizni hayotga tayyor bo'lmasdan ota-onalarimiz shoshma-shoshalik bilan oldin bola qizdan yigitdan tayyor emas. 17, 18, 19 yoshdan turmushga berishadi yo uylantirishadi. Bu esa masalan biz mahallada yaratish kamiz shu narsani ko'rayotganimiz juda qiyinchilik olib keldi. Chunki bola tayyor emas, qiz ham tayyor emas. Boya aytgandek, haqiqatan 25-26 kirgandan keyin o'sha masalani bola bilan qiz ham o'sha hayotga tajribaga ega bo'lib, hayotda o'z o'rniga ega bo'lib, biror bir kasbni mukammal egallab, o'zini mustahkam bir oila qurishga qurib yetadigan darajada agar mana shunaqa oila qurganda birinchidan mustahkam bo'ladi. İkincidan biz masalada mahallada ko'rayotgan masalamiz biz hozir oddiy mana o'zimizda qaraydigan bo'lsa 15-16 ta ajrim bo'lgan bizning mahallamizda. Mana bu yilgi o'sha yarashtirish komissiyasiga tuman bosh imomi, tuman otinoyisi, namunali oilalar, hoji onalar, hoji otalar taklif qilganmizda, masalan bu yerda ham mahalla fuqarolar yig'ini raisi roli juda katta. Birinchidan har bir narsaga biz jiddiy yondashishimiz kerak.
o'zimiz farzandimizni bilib, o'sha har bir jindi yo'ldashib ishini oxirigacha boradigan, masalan shunaqa bo'ladiki, 3 soat, 4 soatda shu muhokama qilamiz. Va vaholanki, o'z natijasini beryapti. Nimaga siz buni oilani ajrim darajasiga kelgandan keyin uni 8 soatlab muhokama qilish kerak. Sabab siz aytayapsizki, yoshlar tayyor emas. Xo'p, kim aybdor? Yoshlar tayyor bo'lmasa kim ularni uylantirayapti? Kim 18 yoshdan turmushga beryapti? Ota-onaning maqsadi ular yaxshi yashab ketsinmi yo tezroq qutulib, hali 8 ta tog'ora qilib, bitta mebel olib kelib, shu bilan yoshlarning hayotini barbod qilsinmi? Nima maqsad? Yo'q, siz ayting qani, nimaga voya turmushga tayyor bo'lmaganda uylantiradi va turmushga beradi? Ota-onaning maqsadi nima? Ko'pincha ota-onalar mana shu o'zi dedi, mana ko'zim tiriydi, mana shu farzandni uylantiray yoki turmushga beray dedi. Yosh bolalar tayyor bo'lmasa, yoshlik ko'pincha 18, 19 biz shu narsalar mahalliga kelganmiz, tushuntiryapmiz. Inson hali farzandingiz o'qisin, institutlarini tugatsin yoki kasbi egasi bo'lsin, biron bir muhaddam egasi bo'lgandan keyin farzandi uylanadi yoki qizni turmush bering deganda, bu o'zini ijobiy natijasini beradi degan ko'p ota-onalar mana shunga quloq solganlar, shunday qilganlar o'sha yaxshi natijasini beradi. Lekin agar o'sha shoshma-shosharlik bilan aytganingizdek, bola hali hayotga tayyor emasda turmushga berib uylantirayotganlar, ular o'sha kelib yana shu ajrim hayoqasi ko'pchilik kelib qoladi. Chunki ular o'zlari hayot pishmagan, ular hayotga tayyor emas. Xo'p, endi mana ko'rdingiz-ku, o'sha bolalarni ma'lum ma'noda qo'shtirnoq ichida o'zimizni manfaatlarimiz uchun biz katta avlod qurbon qilyapmiz. Birinchidan ular hayotga tayyorlamaymiz, ikkinchidan orzu havas boyagi haligi latta putta oziqa ovqat endi sharmandagarchilik. Hozir odamlar Marsga uchishdi davrda yashayotgan payti, innovatsion davrda biz endi shunaqa qilib o'tirsak, bizni o'zbek buyuk millatga bu uyat. To'g'ri. Lo'z taklif berishingiz kerak. Shu javobgarlikni oshirish kerak. Kim boshdan sababchi bo'lsa? Qudsaka bitta narsa bor-da, bizda masalan qonunlarimizda ham 18 yoshga to'lgandan keyin shaxs voyaga yetdi deb hisoblaymiz. Buni odamlarimiz ba'zida noto'g'ri tushunishadi. Bu voyaga yetdi degani uni albatta uylantirish kerak yoki erga berish kerak degani emas. Albatta. Chunki u hali ertaga ota bo'lishi bor, ona bo'lishi bor yoki bir oila boshlig'i bo'lishi bor-da. Bir bundan 2 asr muqaddam bir ma'rifatlar olim to'g'risi fikr bildirgan ekan, hozirgi hayotimizga ham shu narsa to'g'ri kelib turibdi-da. Har bir narsani tabiiy bir o'lchovi bor. O'sha nikoh qurishda ham ma'lum yoshi bor. Er xotin o'rtasidagi yoshda ham o'lchovi bor degan. O'shanda keltirib o'tgan erkak kishi uchun oila qurish 20 yoshdan 40 yoshgacha joiz, ayol kishiga 18 dan 30 orasida joiz deb fikr bildirgan. Endi do'stim, avval boshqacha bo'lgan, 18 yoshda odamlar hayotga tayyor bo'lgan bo'lishi mumkin. Tabiat bo'lgan, boshqa narsa. Hozir 18 yoshda aka aytayaptiki, mutlaqo tayyor emas. Tayyor emas, tayyor emas. Shuni biz kattalar, siz, men qaysidir ongimiz bilan shularni uylantirib, oilasini barbod qilib 23 ming pul turali bu ro'yxatga olingani. Aslida undan ham ko'p bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Bu 60 ming degani. 60 ming odam hayotdan norozi bo'ldi, barbod bo'ldi. Shunga kim aybdor? Savolga ham muhtaram teletomoshabinlar bugun bir to'g'ri javob beraylik. Kim aybdor? Yoshlarni hayotga tayyor emasligi bo'lsa, unda ham biz aybdor bo'lamiz. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Har yili 30 ming odam oila barbod bo'lsa, ota-onalarni aralashuvi bo'lsa, buni ham yoshlar to'g'risini, yoshlar bu yerda hali hech kim bilmaydi, knopkani bossalaring, ota-onalar ham ajratmasam oq qilaman deydigan johillar ham bor-da, bularni to'xtatish kerak endi o'rtoqlar. Marhamat. Shuning uchun sizni taklifingiz nima? 18 yosh butun Birlashgan Millatlar tashkiloti ham voyaga yetgan yosh. U turmush qursin degani emas. To'g'ri, o'shani to'g'ri tushuntirishimiz kerak xalqimizga. Bu 18 yoshga to'ldi, erga berish kerak degani emas-da. Bu endi nima deydi? O'sha nikoh yoshini ham lekin Oila kodeksida 18 yoshga belgilab qo'yganmiz. O'tgan yildan boshlab ayol kishilarining ham yoshini 18 yoshga ko'tarildi. Lekin baribir bu erta. Erta nikoh qurish uchun, bu yoshlar uchun erta yosh hisoblanadi. Da. Marhamat. Xudo saqa. Men mana Mansurjon Sudiyaga sal e'tirozim bor-da, bu gapni aytishimiz mumkin biz. U o'ylantirish kerak degani emas, voyaga yetding. Senga mashina olib berish shart emas. Senga masalan chet elga chiqish ham bu bunday deb bo'lmaydi unga. Sababi biz ijtimoiy iqtisodiy muhitimiz bizni mana shunga majbur qildi. Keyingi 15 yilda litseylarni, kollejlarni o'ylab topganimizda, bola 8-chi sinfdan keyin o'ylab ko'ring, 9-chi sinfdan keyin qayerga chiqib ketdi? U hali mustaqil emas. Siz aytgandek voyaga yetgan bilan-da,
Lekin biz jamiyatda shunday sharoit berdikki, sen katta odamsan. Tasavvur qiling, Bulung'urdagi Paxtachidagi qiz bola Toshkentga borib kollejda o'qiyapti. Kim unga rahbarlik qiladi? Ota-onasi qayerda uni? Kim nazorat? Hech kim nazorat qilmaydi, janob Tudiya uni. Bilasizmi, bizni ijtimoiy muhitimiz shunga sharoit yaratib berdik o'zimiz qo'limiz bilan. Mana senga, sen mustaqilsan dedik. Ana uni hozir qaytara olmay ovoramiz hozir, bilasizmi, hammamiz. Shuning uchun nazarimda birinchi qilgan ishi davlatimiz rahbarini bolalarni ota-onaning oldiga yana 2 yilga qaytargani bu eng katta ish bo'ldi, birinchisi. Mana bu narsa. Ikkinchisi, o'ylab ko'ringlar, bolalar nima uchun ajralyapti? Hammasi xarakteri to'g'ri kelmadi deyapti, qarangda. Assalomu alaykum. Aka-ukani bolalari ham bor uni ichida. Amakivachalarning bolalari ham bor uni ichida. Agar xarakteri to'g'ri kelmasa, demak, tarbiya 2-3 xil bo'lyapti emas. Umuman tarbiya bo'lmayapti degani bu oilalarda. To'g'ri. Farzandni hayotga tayyorlash degan darslarimiz yuzaki bo'lib ketdi. Juda ko'p maktablarda umuman yo'q edi. Sekin-sekin bolalarni alohida, qiz bolalarni alohida o'qitishimiz kerak edi. Bu bir, yana bittasi bir narsani tushunish kerakki, biz internet ochdik. Oshkoralikni ta'minladik Quddus aka. Bizga har xil mafkura kirib keldi. Mana bu mafkurani bo'sh joyini bolalar biz to'ldira olmagan joyini, kechirasizlar, ota-onalar to'ldira olmagan joyini ana shu internetdan olgan narsa bilan to'ldirib oldi. Shuning uchun ham bugun ularni qaytarish qiyin bo'lyapti. Endi kelin kuyovlarni agar sen katta to'y qilma, aylanib ke desak, biz arzongina putovka qilib berdikmi? Yo falon hukumat bilan shartnoma tuzib ke, Germaniyaga ke, aytaylik Italiyaga ke, Fransiyaga borib kelasan, mana shu joy O'zbekiston uchun atalgan, senga haligi o'rislar medovi mest deydi. Shunaqa qilib aylanib kelasan degan joyda gaplashib berdikmi? Kambag'allarni topaladimi shuni? Mana biz bilasizmi, ota-onalar bo'ynimizga olishimiz kerak biz bugun. Kattalar bo'ynimizga olishimiz kerak. Bolalarda emas, ayniqsa ayollar, bekorga ayollarni gender tengligi demayapmiz. Gender tengligi deganda Quddus aka, bu faqatgina huquqni baland qilish emas, yetta mas'uliyatni ham barobar berish kerak. Bilasizmi, juda ko'plab yillar davomida mana shu narsa davom etib keldi. Men o'ylayman, bugun ko'proq biz kattalar o'zimizni aybimiz haqida qanday qilsak yaxshi bo'ladi? Nima qilishimiz kerak bugun? Ana shunga takliflarni kutgan bo'lardim men. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ko'rsatuv ishtirokchilari. Bugungi mavzu haqiqatdan juda ham dolzarb. Biz atayin mana shu sud sherga yig'ildikki, mana shuni masalani ochib beraylik. Sababi nima? Qanaqa takliflar bor? Nima qilsak shu yaxshi bo'ladi? Biz hozir mahalla raisimiz aytgan gaplarni, 30 yildan beri eshitamiz. Bular juda ham bir sayoz yuzaki sabablar. Nima uchun biz 30 yil davomida bittagina oila kodeksini qildik, lekin oila huquqini, oila institutini yarata olmadik. Bizni qadriyatimizga aylangan, muqaddas dinimizda, hadis sharifimizda aytilgan, siz aytgandek boya bitta oila buzilsa butun arsh, 7 arsh titraydi degan masala konstitutsiyamizda ham o'zini ifodasini topgan. Juda ham kam davlatlarning konstitutsiyasida oila jamiyatning asosiy bo'g'ini deb belgilab qo'yilgan. Mana shu bittasi O'zbekiston. Endi sababiga to'g'ridan-to'g'ri o'tsak, mana sud, shu yerda sudyalar turibdi. Hammamiz o'sha ichidan bilib beramiz. Birinchi sabab, buni biz endi ilm yo'q bu yerda. Ilm, mana shu ajrimlarni oldini olishga biz hali ilmni aralashtirganimiz yo'q. Faqat biz statistikani orqasidan quvdik. Qanday qilsak ajrimlarni kamaytirib ko'rsatish choralarini ko'rdik. Endi bunga ilmni yondashtirishimiz kerak. Asosiy sabab nima? Birinchi sabab 60% ortiq qurilayotgan oilalarni ko'chmas mulki yoki yetarli xususiy mulki yo'q. Bular degani ertaga kelajakda aniq ayta olmaysizki shu oila baxtli bo'lib ketadi. Shuning uchun mana shu masalani ko'tarib chiqdik muhtaram prezidentimiz tomonidan juda tezkorlik bilan bunga munosabat bildirildi. Ya'ni ijtimoiy uylar 33% ga arzonlashtirilgan uylarni qurishni va yosh oilalarga berishni muhtaram prezidentimiz taklif etdi. Bu birinchi. Ikkinchi masala ishsizlik masalasi. Bugun necha 4-5 million aholimiz kambag'al deb e'tirof etildimi? Qancha ishsizlar bormi? Bu nima degani? Bu mana shu oilalarni oila qursa, uni kelajagi qanday bo'ladi degan savol. Mana bu ikkinchi masala. Uchinchisi qonunchilik. Qonunchiligimiz hali oila huquqini yetarli darajaga olib chiqolgan yo'q. Biz fuqarolik jamiyati ga asoslangan huquqiy demokratik davlat sari intilyapmiz. Lekin oila kodeksimiz hali ham o'sha Sovet ittifoqini hidi kelib turibdi. Nima uchun biz
xususiy mulkka yetarlicha e'tibor qila olmayapmiz. Bu 3-chi sabab. 4-chi sabab 3-chi shaxslarning aralashuvi deb biz umumiy aytib qo'yapmiz. Qaynona, qaynota uyiga olib kelgandan keyin u xususiy mulk meniki, o'sha uy meniki degan ma'nodan kelib chiqib, kelinga ta'ziq o'tkazish borasida ishlarni qilyapti. Mana shu nuqtai nazardan ham kelin u xonadonda ko'p turgisi kelmayapti. Nimadan bildik buni? Chunki hozir berilayotgan da'vo arizalarini, ajrashish haqidagi da'vo arizalarining ko'pchiligi ayollar tomonidan berilyapti. Demak, sababi mana shu. Keyingi sabab biz buni ochiq aytishimiz kerak. Bugun internetda biz so'z erkinligi deyapmiz. Haqiqatan so'z erkinligi oxirgi 3-4 yilda ochib berildi. So'z erkinligi degani lekin shaxslarni buzishga, ularga salbiy ta'sir ko'rsatadigan axborotni tarqatishga bir yo'l qo'yish degani emas. Bugun yoshlar orasida brendga chiqdi. Mana Telegram, WhatsApp, boshqa ijtimoiy kanallar orqali ayol erini yoki er ayolni nima deydi? Da'vo arizasi bilan mana shunday shundan isbotlayman degan ma'noda da'vo arizasi kiritayapti. Ya'ni nima deydi? Xiyonatni mana shunaqangi yangi syomka qilib tasvirga olib mana shunaqa qilib kuchayib ketyapti. Bu birinchi, ikkinchi Buyuk Britaniyada cheklovlar bor. Har xil zararli axborotlardan asrash bo'yicha. Bizdachi, bizda hozir ko'p xotinlikka da'vat qiluvchi ijtimoiy guruhlar, buni biz o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ijtimoiy hujralar deb aytamiz. Bular bitta jinsli nikohlarni targ'ib qiluvchilar, har ikkala jinsga ham. Mana shundaqalar yoshlarimizni jinsiy orientatsiyasini buzishga harakat qilyapti. Bular oilalarni birinchi navbatda turadi, ya'ni konstitutsiyamizda belgilangan oila jamiyatning asosiy bo'g'ini degan bir tamoyildan olib chiqib ketmoqchi bo'lyapti. Keyin oilalarga yengil qarash boshlanyapti yoshlarimizda. Mana shunaqangi juda ko'p sabablar bor. Mana buni biz hozir vaqt bor muhokama qilamiz. Endi qarang, mana bitta misol. Rossiyada konstitutsiyaga o'zgartirishlar kiritildi. Men uchun muhim bo'lgani hali roditel 1, roditel 2 deganda da'vat qilishdi. Ikkita erkak ham bo'lishi mumkin, ikkita ayol ham bo'lishi mumkin. Tanqid qilishdi rosa. Bu qani gender tenglik, bu seksizm bo'lmaydimi? Yo, Vladimir Putin aytdi. Men bor ekan erkak, ayol va bola. Hali союз между мужчиной и женщиной dedi. Chunki aks holda bir jinsli oiladan bola tug'ilishi endi bu o'sha g'arbni o'limi degan Patrick Buchanan endi kitobda hamma narsa yozib qo'ydi. Shu ketishda bo'lsa g'arb muqarrar ma'naviy halokatga sari raketaday uchib ketyapti deb yozib qo'yibdi, hisoblab qo'yibdi. Har yili tub aholi qancha kamayadi va tashqaridan kelgan migrantlar qancha ko'payib, oxirgi g'arblikni qachon ko'mishigacha belgi biz bundan ogoh bo'lishimiz kerak. To'g'rimi? Alloh taolo hammani juft yaratgan. Bizning yana bitta asosiy sabab bor. Quddus aka, biz nima uchun butun jamiyat, o'zbek jamiyati, o'zbek xalqi nima uchun faqat kelinni tanlashga ko'proq e'tibor qilamiz? Vaholanki, kuyovni tanlasak, kuyov-ku bizda mentalitetimiz bo'yicha oilani asosiy boshlig'i, oilani tebratadigan kuyov-ku. Mana shuni tanlashga e'tibor qilmaymiz. Keyin sovchilarimiz ham oldingi sovchilarday emas. Sovchilar oldin bizda mahr degan narsaga, mana shu mahr degani o'zi aslida shartnoma degani. Biz aytayapmiz-ku, nikoh shartnomasi deymiz. Ana shu mahrni, nikoh shartnomasini tuzuvchilar ana shu sovchilar aslida. Nima uchun ular oldingidek mas'uliyatni his qilmayapti? Borib ikkita oilani biriktirib qo'yadi, lekin mahr masalasi, ya'ni ajrashib ketsa kelin bechora ertaga uysiz qoladi, bolasi bilan otasini ham uyiga sig'maydi. Keyin ajrashib bo'lgandan keyin sudga yana da'vo kiritadiki, biz meni erimni uyiga kiritib qo'yishingizni so'rayman degan. Bu jamiyat bilyapsizmi qanday muvozanatdan chiqib ketadi bunaqa masalalar ko'payib ketsa. Endi qarangda, eng birinchi mana siz aytdingizda, butun dunyoda Koreya, Yaponiya, Germaniya biz o'rganadigan shu nuqtai nazardan jihatlarimiz bor, lekin bolalarni mustaqil hayotga tayyor bo'lmaguncha uylantirmaydi. Qolaversa o'zi uylanadi, o'zi topib, qizlarni hech qachon 18 yoshda turmushga bermaydi. Albatta mana Turkiya birodar davlatimiz, men o'zim ko'rib o'rgandim, 20 nechi, ya'ni
Bir kasbni o'rgangandan keyin nimaga biz o'zimizni farzandlarimizni o'zimiz halokat girdobiga otamiz? Hayotga tayyor bo'lmaganda uylantirib buzib orzuyimiz shumi bizani? Mana shuni o'yla, sizlardan so'ramoqchiman. Mana ayollar. Aka, men gapirsam maylimi? Ayollar bormi mana? A? Zaks. Xuddi aka, men gapirsam maylimi? Marhamat. Nima deb o'ylaysiz? Assalomu alaykum, hurmatli studiya. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, hurmatli teletomoshabinlar. Huquqshunos sifatida shu narsani aytishim mumkinki, yurtimizda barcha qonunlar, oila kodeksi ham inson huquqlari haqidagi umumjahon deklaratsiyaga to'la va mos ishlab chiqarilgan. Inson huquqlari bo'yicha umumjahon deklaratsiyada shaxs erkinligi, oila jamiyat muhofazasida ekanligi, onalik va bolalik himoya davlat himoyasida ekanligi hammasi ko'rsatib qo'yilgan. Biroq qonunlarimiz ideal ishlab chiqarilgan bu sohada desak ham bo'ladi. Lekin oila deganda masalaning ikkinchi tomoni bor. Nafaqat qonuniy, balki ijtimoiy tomoni ham bor. Bu nimada ko'riladi? Yoshlarimizni mana nikoh qurishga kelishar ekan, hozirgi tendensiyaga e'tibor beradigan bo'lsak, ko'p yoshlarimiz hayotga juda ham tayyor. Ular katta shaharda urbanizatsiya jarayonida o'sha nikohgacha bo'lgan munosabatlarni hozir nikohdan oldin er kelin va qiz va bola bu munosabatlarga kirishib ketishyapti. Bu o'ylayman millatimizni eng ayanchli dardi, eng ayanchli tashvishi. E'tibor beradigan bo'lsak, bu borada qonunchiligimizga o'zgartirish kiritib, nikohimizni shariy o'qiydigan domlalari ham faqatgina nikoh qog'ozi, o'sha zaqsdan ro'yxatdan o'tgandan so'ng nikohdan o'tkazish majburligi belgilab qo'yildi. Lekin bu jarayonga e'tibor beradigan bo'lsak, endilikda yoshlarimiz nikohni o'qitish uchun ota-onalardan yashirib, FHDO organlarida zaqsdan o'tish jarayonlari ham, holatlari ham ro'y berdi. Natijada hozirda bu jarayonga o'zgartirish kiritib, endi FHDO bo'limlari mahallalarga xabarnoma beradigan bo'ldi. Mana shu kelin va kuyov nikohlarni qonuniy rasmiylashtirishyapti. Bu borada ular bilan suhbat o'tkazing deb. Biroq aynan yoshlarimizni nikohgacha, to'ygacha o'zaro er va xotinlik munosabatlariga kirishi ulari oila qurgandan so'ng tez oilasi parchalab ketishiga asosiy sabab bo'layotganligini biri deb aytsam bo'ladi. Chunki yurtimizda xotin-qizlarning himoyasi, yosh oilalarning ijtimoiy himoyasi har jihatdan yetarli darajada qilib qo'yilgan desak ham bo'ladi. Boshqa mamlakatlarda, mana shu sobiq ittifoq mamlakatlarida o'rganib chiqsak, bu jarayonga bu qadar O'zbekistondagi e'tibor berayotgan holatlar yo'q. Biroq yoshlarimizni oilaga nisbatan munosabati juda ham o'zgarib ketyapti. Buni asosiy sababi men aynan g'arb madaniyatining ta'siri deb aytishim mumkin. Ular milliy madaniyatni jozibali tomonlarini o'rganishmayapti, lekin ko'z yumishyapti. Vaholanki g'arb bu o'sha madaniyatini nikohgacha bo'lgan munosabatlari o'sha chimildiq ortida bo'ladigan munosabatlarga kirishib ketayotganligi ularni oilaga ko'z bir nozik qarashiga olib kelishyapti. Natijada oila hech qanchaga bormasdan, hatto 3 oyga bormasdan, 1 yilga bormasdan parchalanib ketishiga olib kelyapti. Hozir to'xtalib holat ko'raylik. Hozir endi qisqagina reklama vaqti, undan keyin biz tahlillarga o'tamiz. Marhamat. Yo, marhamat, marhamat, marhamat. Xo'p, endi mana Nargizaxon fikr bildirdilar. Birinchidan endi 18 yoshga tayyor deyishdi. Lekin men bunga qo'shilmayman. 18 yoshda hech qachon bola tayyor bo'lmaydi. Chunki u bilim olish kerak, u kasbga ega bo'lish kerak. U 18 yoshar bola hali endi mustaqil hayotga tayyorlanish davriga o'tish kerak. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Uni dunyo qarashi ham tayyormiz, hali yosh bola. Ikkinchidan endi ommaviy madaniyat shu dunyo globallashdi. Hozir har bir millat o'zini saqlab qolish uchun fahsh, o'sha botqoqqa botmaslik uchun farzandlarini himoya qilish choralarini o'ylab ko'ryapti. Fahsh, pornografiya kanallari bloklanyapti. Haligi dini, irqiy nizo qo'zg'aydigan ma'lumotlar, axborotlar uchun jazo choralari qo'llanilyapti. Uni so'z erkinligi hech qanaqa aloqasi yo'q. Shuning uchun biz agar faqat endi bu seriallar, fahsh, zo'ravonlik ta'sir qilyapti deb jim o'tirsak, bu narsa kuchayib ketadi. Hozir bir ikkitalari chiqyapti ayollikka da'vo qilgan o'zimizdan.
ertaga ko'payib ham ketsa bu millatni kelajagi xavf ostida qoladi. Xo'sh, marhamat, nima demoqchi edingiz? Marhamat. Ayollarimiz qachon mentaliteti o'zgaradi? Shu bolalarni, qizlarni qurbon qilib ketaveradi. Endi mandan boshqa hozir kuymayotganday tuyulyapti-da menga. Kulib gapirib o'tiribmiz-da. Assalomu alaykum. Siz aka ruxsat bersangiz. Marhamat. Hozirgi vaqtda yoshlarimiz hayotga tayyor deyilgan, tayyormas degan fikrga men uncha qo'shilmayman. Chunki faqatiyob bo'limiga nikohga kirish uchun murojaat qilib kelayotgan o'sha yigit, qiz shu narsani o'zi his qilgan holda keladi. Har bir kelayotgan kelin kuyovga siz mustaqil hayotga tayyor deganda nimani tushunasiz masalan? Mana oila, men uylanmoqchiman. Men nima meni zimmamda bo'ladi o'sha? Bizda azal-azaldan ota-bobolarimizdan qolgan mentalitet bo'yicha bizda o'sha qiz bola voyaga yetganligi turmushga berish shart. Yigit kishi voyaga yetdi, o'sha 20 yoshdan oshgandan keyin uni uylanish shart. Bizda bu narsa ham jismonan, ham ma'nan, ham aqlan to'g'ri keladigan narsa. 18-20 yoshlar bizda yosh, hali voyaga yetmagan yoki hali tayyor emas degan fikrga hozir men aytib o'tyapman, men qo'shilmayman. Chunki kelayotgan yoshlarimizga bilan alohida biz har bir kelin-kuyov ariza berayotgan chog'da individual suhbat o'tkazamiz. Oila haqida, nikoh shartnomalari haqida, oilaga tayyorligi haqida, ota-onasi bilan bo'layotgan munosabatlari haqida o'sha suhbat o'tkazganimizda har ikkala tomonni agar suhbatlarni eshitsak, yoshlarimiz oila to'g'risida, ota-ona haqida juda ham keng fikrga ega. Faqat bizda bitta narsa kamchilik bor. Buni men ochiq oydin aytaman. Mana o'sha faqatiyob bo'limlarga berilayotgan nikohdan ajralishlar arizalarini ham har bitta yosh bilan qiz bilan, ya'ni kelin bilan, kuyov bilan alohida gaplashganimizda uchinchi shaxs aralashuvi ko'p bo'ldi. Bizani yoshlar hozirgi paytda mana axborot rivojlanayotgan paytda, zamon o'zgarayotgan paytda, texnologiya kuchayib o'zgarayotgan paytda oila qurgandan keyin ular o'zini kichkina bitta davlat hisoblaydi. Oila hisoblaydi-da, mustaqil yashash xohlashadi. Har bir narsani er-xotin o'zligi fikrlashib, o'zligi maslahatlashib qilish xohlashadi, nimagadir erishish xohlashadi. Bizda ota-onaligi bu singib ketgan bolalarimizdan hali ham qanot uzi ostida olib o'tiramiz. Yo'q, sen hali bunga yoshlik qilasan, yo'q, sening fikring noto'g'ri, yo'q, senga qo'shilmayman deb turib, buni orasida biz o'sha yoshlarimizni o'sha ishni qilmoqchi bo'lishiga yoki mustaqil bo'lib kichkinagina oila bo'lib o'sha oilasiga qanaqadir ham moliya tarafdan, ham ma'nan tarafdan o'sha keltirmoqchi bo'lgan yutug'ini qanaqadir qisib qo'yibamiz. Buni orasida kelin bilan qaynanani o'rtasida kelishmovchilik bo'ladi. Qaynanalar o'g'lini qizg'anish yoki o'sha kelinni aytganini qilsan deb darro bo'yninga o'zidan tilda aytganda bo'yninga o'tirib oldi degan ma'noda ikki o'rtada kelishmovchilik kelib chiqib, ajrashlar soni ko'payib ketadi. Bizda suhbat o'tkazganda ko'pincha bolalar aytishadiki, men ajrashish niyatim yo'q edi. Onam qo'ymaydi, yo'q, otam qo'ymayapti, yoki kelinlar qaynam qo'ymayapti deyman. Ko'rdingiz, o'zingizni gapingizga o'zingiz qarshi chiqyapsiz. To'g'ri, 18 yoshlarda uni kasbi yo'q. Otasi boqadi, onasi boqadi, keyin hayda desa, oqqilaman desa haydaydi. Men o'zim uylanganman, men o'zim shu bilan yashayman, istasangiz shu deyolmaydi. Ko'rdingizmi siz? Tayyor deganiga qo'rqman degan narsa bor bu. Tayyor deganda hech qursa dunyo qarash tayyor bo'lish kerakmi? Kasb bo'lish kerakmi? Ikkita non olib kelish uchun ham bir joyda o'qish kerakmi? Bir yil yana yarim yil. Buning uchun bizdan ota-onalarimizni qo'yib yuborish kerak. Mustaqillikka ozgina yo'l qo'yib berish kerak. Marhamat. Bu avvalambor assalomu alaykum. Siz gapingiz bo'yicha ajrim bo'lmasi kerak-ku unda. Endi ajrim bo'lmas etaman, uchinchi shaxs aralashuv ko'p bo'lgani uchun ham ajrim ko'payib ketyapti. Yo'q, nimaga uchinchi shaxsga yosh nimaga qaram bo'lib qolyapti? Chunki mustaqil fikri yo'q. Men yashayman, shuni oldim, hayotimni barbod qilmang, iltimos desa bo'ldi. Shu narsani yoshlarimiz ko'pincha aytaman, chunki bizda mentalitetdan kelib chiqqan holat aytaman, mentalitet degan narsa kuchli bizda dedim. Ota-onaga qarshi borish olmaydi bizda. Endi u yetarli emas. O'zining fikrini bildira olmaydi. Fikri bo'lish kerak-ku baribir. Endi shaxs ruxsat bersangiz. Aytadi, marhamat. Qaramligi bor chunki. O qaram demak mustaqil fikri yo'q-da. Yo'q, o'sha tayyor. Demak, hali tayyor emas. Tayyor, mustaqil fikri yo'q, chunki birinchi moliyaviy nimaga emas, kasbkorga ega emas. Biroq agar o'ziga ma'lumotni olib, ma'lumoti bo'ladigan bo'lsa, o'ziga bir kasb egaligi bo'ladigan bo'lsa, kelin ham o'zining ish joyi bo'ladigan bo'lsa, unga to'g'ri fikr oladi. Otasiga to'g'ri gapira oladi. Lekin hozir ota iltimos deydi, uni oqqilmaydi. Qaram bo'ladi, chunki iltimos otajon deydi, "Mening kasbim bor, hunarim bor, mana tayinmi boshlab, mana uyi joyli bo'ldim. Endi o'zim mustaqil oilamni boshqara olaman." Lekin hozir baribir xohlaysizmi, xohlamaysizmi, farzand hali bir baribir ma'lumotga ega bo'lmasdan ota-onaga qaram bo'ladi va ularni aytgan
hiç yok çıkarmadı çünkü. Kelinim karam bo'ladi. U bechara qayoqqa boradi? Kelinim karam bo'ladi. Chunki boqmanda endi o'sha oiladan uni tayyor bo'lmagan. Shuning uchun siz sizning fikringiz o'zingizda qolsin. Lekin tayyor deganda u orzu qiladi, yashayman, sevaman deydi. Lekin 23 ming, bu 46 ming yoshda hayoti o'tgan yili barbod bo'ldi. Mana shuni biz sababini topishimiz kerak. Marhamat, nima demoqchi edingiz, do'stim? Menimcha sabablardan bittasi biz gender tenglik haqida juda ko'p fikrlarni bildiryapmiz. Qonunchiligimizni ham mustahkamlayapmiz. Xalqaro hamjamiyatda bu bo'yicha o'zimizni o'rnimizga ega bo'layapmiz. Lekin degan jihati bor. Gender tenglik masalasidan qat'iy nazar, baribir ham katta mas'uliyat yuki bu oilada erkak kishida bo'lishi kerak. Bizlar qadriyatlarda ramzlar degan tushunchani sal unutib qo'yamiz. Nima uchun? Erkak kishi avvalo qat'iyatlilik ramzi. Avvalo tarbiya bir so'zlik ramzi. Ayol kishiga nisbatan u erkak kishi nafaqat ayoliga nisbatan, ota-onasiga nisbatan, tug'ilajak zurriyotiga nisbatan erkak kishi mas'uliyatli bo'lish kerak. Afsuski o'sha ayrim erkaklarda mas'uliyatlikni tanqisligidan ko'p o'sha uchinchi shaxslarning qo'shilishi masalasi kelib chiqyapti. Erkak kishi agar bir so'zli bo'lsa, o'zi dunyo qarashiga ega bo'lsa, hokazo bo'lsa, erkak kishi avvalo o'zi o'sha vaziyatni qo'lga ola bilish kerak, o'zini tutib tura bila olish kerak. Endi tangani ikkinchi tomonga qaraydi. Biz 18 yoshda uylanganlarni tanqid qilyapmiz, lekin jamiyatimiz orasida 17-18 yoshda uylanib ham oilasini muvaffaqiyatli olib ketganlar bor. Bu yerda nima birinchi o'rinda oldinga chiqish kerak? Ota-ona 18 yoshda bolani uylantirdimi, qizni yerga berdimi, mas'uliyatni avvalo farzandi uchun o'zi bo'yniga olish kerak. Chunki deganda faoli 18 yoshda uylangan bola zurriyot nimaligini bilmaydi, zurriyotni hidi nimaligini bilmaydi. Hali u o'zi bola-ku, bolaga qanday qilib tarbiya bersin, tug'iladigan bolaga? Zurriyotni oldida o'sha zurriyotni qadrini qanday tushunadi? Shuning uchun ham agar ota-ona bu yerda ikki xil uzilib qoldi nimagadir mikrofon, mikrofon. Bir yoshga yetgandagi uylantiradigan bo'lsa agar, to ungacha o'sha boyagi yigit oila boshi hisoblanadigan yigit avvalo mas'uliyatdan pishib borgan bo'lishi kerak. Masalan, mana tarixiy nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, matriarxat davr bo'lgan. Ya'ni o'sha jamoada onani, ayolni o'sha boshliq qilgan davr. Undan keyin patriarxat davri boshlandi. Xo'p, rahmat do'stim. Hozir tarixni qo'yib turaylik. Katta rahmat. Endi siz ham hozir bir tomondan 18 yashar tayyor deyapsiz, ikkinchi tomondan 18 yashar bolani o'zi hali o'zi bola deyapsiz. Keyin nimaga gender tenglik degan tushunchani hech kim unga daxil qilayotgan yo'q. 30 yil oldin hozirga qaraganda 3 barobar past bo'lgan ekan ajrimlar og'ir davrlarda. 70-chi yillarda umuman ajrimlar hozirgidan 1000 barobar kam bo'lgan. Gender tenglik degan masalaga biz bu yerda gender tenglik masalasi yo'q. Har tomonlama o'sha mas'ulligi, mas'uliyatni bo'yniga olganligi, og'irligi, vazminligi, qat'iyatligi nuqtai nazardan yondashyapmiz xolos. Bu yerda gender tengligiga bitta masala, sizga bitta savol. Mana bizlar nimaga to'plandik bugun? Men o'zim kutuvdimki, o'sha 23 ming ajrim bugun minglab odamlar munosabat bildiradi dedim. Demak, biz farzandlarimizni taqdiriga bir farq befarq emasligimizni menimcha shu savol javob bildiradi. Bir nimaga mana birinchi masala tayyor bo'lmasa, 2 yil shoshmasak, shu bolalarimiz baxtli bo'lib ketsa, qizlarimiz bir kasbni o'rgansa, tikishmi, 2 yil, 3 yil shoshmasdan bolalarimizni erta uylantirib, erta turmushga berib, ertaga biz o'tib ketamiz. O qizlar qayoqqa boryapti hozir? Xuddi saka. Yetim bolasini boqaman deb chet elga ketyapti. Kimlarning qo'liga tushyapti? Qancha tirik yetimlar ko'chada qolib ketyapti? Xuddi saka. Bu tayyor emas degan narsa boya ham yuqorida ham aytib o'tdim. Bu so'zdan qochish kerak. Tayyor emas degani bu o'sha statistikani yashirish uchun o'ylab topilgan narsa. Tayyor emas degani uni ota-onalarga nisbatan qo'llasa bo'ladi, tayyor emas degan. Qonunlarimizda 18 yoshmi, undan keyin u o'zlarining ishi, gap undan emas. Biz hozir yana o'sha statistikaga to'xtalamiz. Xo'p, men tortishay siz bilan. Tayyor emas degan tushuncha, masalan 30 yoshda ham tayyor bo'lmasligi mumkin. 18 yoshda ham uylantir, meni turmushga ber degan. Lekin ayrim odamlar 19 yoshda ham tayyor bo'lishi mumkin, ayrim fuqarolar. Gap undan emas. Bu yerda men bitta raqamga e'tiborlaringizni qaratmoqchiman. Mana 8 oyning faoliyatida Oila vazirligi hisobot beribdi. 10 mingga yaqin oilani yarashtirdik deb. Agar mana shunaqa bo'lganda edi, eng katta mukofotlarga sazovor mana shu vazirlik.
Lekin aslida bunday emas. Yana o'sha statistika yana biz yolg'onni aralashtiryapmiz. Yana masalani yechimidan boshqa joyga qarab ketyapmizda. Shuning uchun bunga aniq yechimlar taklif qilaylik. Mana bizda hozir sud amaliyotida kelib chiqyapti oilani ajralishiga ayrim kasalliklar sabab. Demak, tibbiy ko'rikdan o'tish jarayonida ham hujjatlarni qalbakilashtirish, o'sha ma'lumotnomalarni qalbakilashtirish, ya'ni huquqbuzarliklarga qo'l urilyapti. Demak, biz buni taklif etyapmizki, bu borada Jinoyat kodeksidagi, Ma'muriy javobgarlik kodeksidagi sanksiyalarni kuchaytirish taklifini kiritmoqchimiz. Mana bitta aniq taklif bu. Bu endi kasalliklar bilan bog'liq. Sababni kasalliklar kelib chiqishi bilan bog'liq sabablar. Endi aniqroq qilib aytganda, xalq tilida aytganda, pora berib tibbiyot ma'lumotnomasini olyapti-yapsizmi? Unaqa holatlar ham uchrayapti. Bular bor narsa. Bundan tashqari men boya bekorga urg'u bermadim. Ota-onalarning o'zi tayyor emas. Ota-onalar tayyor emas ekan bolani uylantirishga yo qizni erga berishga kim undaydi? Demak, ular undayapti. Tezroq uylantiray men. Ayol kishi bo'lsa dugonamga ko'rsatishim kerak, maqsad erkak kishi bo'lsa u ko'chada mana o'g'limni uylantirib qo'ydim. Ana shu fikrimiz haligacha o'zgargan. Mana baraka. Jamiyatda mana shularni o'zgartirishimiz kerak, birinchi navbatda. Katta rahmat. Mana shu yolg'on hisobot bir kun emas, bir kun shu jamiyat ko'p narsalarda bu falokatga olib keldi, o'sha yolg'on raqamlar. Mana hozir Ichki ishlar vazirligini bergan ma'lumotiga qarasangiz, necha mingta ayolga order beribdi eridan himoyalash uchun oilaviy janjalda. Bu nima degani? Biz oila borib uni majbur yasha deyapmiz. Haqqimiz yo'q uni majbur. Ertaga bir-biriga og'ir jinoyat, qasddan er xotin yoki xotin erga qasddan o'sha joniga qasd qilish holatlari ko'paydi-ku bu yil. Joniga qasd qildi-ku, nimani evaziga? Biz haddan tashqari uni oilasiga kirib aralashishimiz kerak emas. Iloji bormi? U mahalla vazirligini ham, oila mahallalarni ham aralashuvsiz yarashib keta oladi, agar unga sharoit bo'lsa. Uni ota-onasi jamiyatga mos, mana shu zamonga mos fikrlasa, qarin o'sha yonidagilar. Lekin agar biz unga statistikani pasaytirish uchun aralashib, uni yashaysan deyaversak, boshqa salbiy oqibatlar ko'payib ketaveradi. Tanganing ikki tomoni bor. Marhamat. Marhamat. Qudus aka. Aha. Men mana Nuriddinning fikrini davom ettirmoqchiman-da, qarang-da. Ota-onalar bizda tayyor emas. To'g'risini tan olishimiz kerak. Nima uchun? Yana bir bor aytaman, bu oilani bandligi bilan, oilani iqtisodiy, sotsial ahvoli bilan bog'liq. To'rtta qizi bor odam xolaysmi, yo'qmi? Ikkitasini teroq yoshda berib yuborib qutulayin deydi. Chunki kolleji bitirgandan keyin, olib o'tib turgandan keyin ish topolmadi. O'sha muhitda yuribmiz hali bir ruhiyat bilan. U ruhiyatdan chiqqanimiz yo'q hali. Bolani o'zi ham tayyor emas. Birovni yaxshi ko'rish, sevish, bu hali oila qurish degani emas. Uni eplash, mana nima shogirdimiz Shohruh to'g'ri aytdi. Zurriyot qoldiraman, o'zimdan kimni qoldiraman deydi. Lekin hozir qarang, nogironlarni arza berib mahallaga mana aytsin mahalla oqsoqoli har kun nechtasi keladi meni bolamga yordam ber yoki meni bolam aytganimni qilmayapti deydi hozirgi yoshlar deydi. Yana bir bor aytaman, biz oilani mana Xitoyga borib ko'rdik, necha marta suhbatlashdikda 27 ga 29 ga kirgan qizlar yigitlar bilan suhbatlashyapman. Turmushga chiqdingmi desam yo'q deydi. Nima qilyapsan desam men hali de tayyor emasman deydi. Qarang, alohida uyi bor, Qudus aka mashinasi bor, ishxonasi bor, firmasi bor. Nega desam, men bola tarbiyasini hali o'zlashtiryapman endi deydi. To'g'ri. Kechirasiz, O'zbekistonda qaysi bir ota-ona shunaqa savol beradi bolasiga? Qizlarimizni hammasi rasmiy bo'lib ketdi bir xil narsalar. Tikishga, bichishga o'rgatishlar nomigagina, shu kelinga o'rgatsak bu. Undan ko'ra hali o'zlari ko'rpachasini ilgari qizlarni o'zi tikardi mana bizlarning oilalarimiz. O'zi tikib tayyorlardi hammasini. Bagazini olgandan keyin oilaga qanaqa tayyor bo'ladi u? Otasidan pul olgandan keyin, onasidan pul olgandan keyin shuning uchun tayyor emas degan narsa bu doim bo'lish kerak bizda. Biz hamma vaqtda tayyor emasmiz. Hamma vaqtda chet eldan o'rganishimiz kerak. Nechida qaysi yoshda turmushga chiqishni ham. Ikkinchisi men iltimos qilgan bo'lardim. Bugun sudda ko'rilayotgan materiallar ko'plari qaytarib berilyapti. Ko'rilmayapti, rad qilinyapti. Nega rad qilinyapti? Lekin o'sha rad qilinganlarni qanchasi yana ajralib ketdi yoki yarashdi? Bu monitoringlar yo'q. Mana shu monitoringlarni shunday qilishimiz kerakki, butun O'zbekiston bilsin, ota-onalar bilsin. Hammamiz ochiq-ochiq aytishimiz kerak bu narsalarni-da. Ikkinchidan, bolasini o'zi bila turib o'tga tashlagan ota-onalarni ham xabarlarni aytib bir normalarni ishlab chiqish kerak bu narsalarni. Yoshlar erga berib mayib qilganlarni ham-da.
Men juda ham o'ylardim, chunki buni baralla aytmasak Qudus aka, buni kutadigan paytim emas, o'tib ketadi siz aytganday. Vaqtimiz o'tib ketyapti. Men Farmon aka bitta narsani umuman tushunmaymanda. Nima uchun to'y qilinadi agarki bolalarning kelajakdagi baxtu saodati kafolatlanmagan bo'lsa? Bu riyokorlikni kimga va nimaga keragi bor? Haligi Abdulla Qodiriy rahmatli aytganday, ota-ona orzusini qurboni qilishdi, nima keragi bor farzandlarimizda? Siz bitta dabdaba qilib qo'yasiz, qutulay deb, men bitta anaqa qilaman, bechora bolada hali maqsad ham yo'q, fikr ham yo'q. U Elon Musk bo'lay demaydi. U hali nima deyishini o'zi bilmaydi oiladada. U biz ham 18 yoshda go'dakdan 5 battar bo'lgan ekamiz. Endi o'ylab ko'rsak. Marhamat. Yoshlar ham gapirsin, yoshlar sizlar ham gapiringlar. Marhamat, mana mikrofonni oling do'stim. Endi yoshlar o'zlaringizni bir eblanglar, bir yangicha qarashlar qilinglar. Bu 4 ta limuzinni bir marta o'ynab, to'yda pul sochib, aroqni ichgan bilan dunyo shu bilan tugamaydi-da do'stim. Yashash kerak, O'zbekistonning kelajagi bor. Marhamat. Yana bu masalaning yana bir jihati bor-da, boya siz yuqorida aytib o'tdingiz, eng og'ir davrlarda ham, o'sha eng og'ir davrlarda masalan 30-40 yillar oldin masalan 3-4 barobar nikohlar, nikohdan ajratish kam bo'lgan ekan, 3-4 barobar kam bo'lgan, hozir ko'payib ketgan. Buni ham yana bir jihati, yana bir sabablaridan biri o'sha davrlarda masalan ota-onalar, ota yoki ona o'zini masalan qizi ajralib keladigan bo'lsa, uyiga qaytib keladigan bo'lsa, o'ziga or deb nima deb birgan bo'lsa, bu masalan uyat deb qaraydigan bo'lsa, shunaqa bo'lsa, hozir o'sha ota-onalarning o'zi tashabbuskor bo'lib chiqyapti. Ko'pchilik holatlarda biz ko'ramiz, masalan sudda ota-onalar ham qo'shilib birga keladi, er-xotin bilan birga kelishadi. Ajratsang ajratasan, ajratmasang nima qilaman? Eshik orqasida turadi. Tezroq bolalarning hayotini barbod qilsa bo'ldi. Ajratasan, ajratib berasan, buni yashatmayman, boshqaga uylantiraman yoki boshqaga yerga beraman. Er ham tayyor yoki xotini ham tayyor deb shunaqa nima qilib kelishadi. Dag'dag'a qiladiganlar boshqalar ham bor. Mana o'zi o'sha kattalarni, ya'ni o'sha oilani qurilishiga sababchi bo'lganlarni o'zlari yana oilani ajratishiga tashabbuskor bo'lib qolyaptilar-da, ajratmayapti. Bolalarning taqdiri ular uchun o'yinchoq. Ha, ular dardi yo'q. Ana masalan, ikkalasi protsessda masalan ikkalasini er-xotinni qoldirib turib gaplashasiz, masalan yashaydi, yashash. Yo'q, men o'zi ajrashish niyatim yo'q deydiganlar ham bor. Ajrashish niyatim yo'q, onam qo'ymayapti yoki qaynanam qo'ymayapti, qaynatam qo'ymayapti. Haqiqatan shunaqa gaplar bor. Ko'pchilikni tashkil qiladi mana shu narsa, ya'ni uchinchi shaxslarning oilaga aralashishi. Yana bir anaqa uchinchi shaxslar bor, masalan, qayin singil bo'ladi, qaytib kelgan qayin singillar bo'ladi. Bular masalan kelinga nisbatan tazyiq o'tkazadi, kelin bilan anaqani kiyovning o'rtasiga tushadi, kelin bilan qaynananing o'rtasiga tushadi. Mana shular ham bir sabab bo'lyapti hozir. Endi qarang, mana do'stim, siz huquqshunossa, bu hozir siz keltirgan narsa bu fojia. Inson hattoki nima deydi, bir uydagi hayvonni ko'chaga hayda yubormaydi. To'g'rimi? Yo'q, to'g'rimi? Mushugini. Lekin mana siz aytayapsizki, shu uchinchi endi qaynata bilan qaynana, biz ota-onalar deyik, aralashib yoshlarni hayotini barbod qilishni talab qilyapti. Endi o'zbekchilik deymiz, o'zbekchilikda ham chegarasi bo'lish kerak baribir. U bola ayta olmaydiki, yo'q, men yashayman, ertaga indin sizlar o'tib ketasizlar. Lekin men bilan umrimni oxirigacha yashayman deya olmaydi, chunki mustaqil fikri yo'q. Demak, shunday bir mexanizm ishlab chiqish kerakki, suitsid qilganlarni sababchi bo'lganlar javobgar bo'ladi-ku. Bu ham oilani barbod bo'lishida. Demak, uchinchi qasddan yoshlarni oilasini buzadigan shaxslarga nisbatan qonun bo'lish kerak. Chet elda psixologlar topadi shuni. Qonun shunda men ajrataman. Ertaga o'zi ko'p odamlarni men ko'rdim-da. Men endi bugun ko'rsatuvimcha boshqacha bo'lishini kutdim. La ota-onasidan norozi bo'lgan, ota-onam qildi, o'lib ketdi. Kelinlar la'natlab ketgan, meni mana shu qaynatam qildi, qaynanam qildi deb chet ellarga ketib, boshqa yo'lga kirganlar. Siz ko'pchiligi shunaqa deyapsiz-a? Ko'pchilik. Uchinchi shaxs aralashuvi bor. Yoshlarda fikr bo'lsa marhamat. Hozirgi nazaramizda dolzarb masala bo'yicha muzokara bo'lyapti. Mening fikrimcha ota-ona o'zining farzandi, voyaga yetgan farzandi bilan do'st bo'lish kerak. Har qanday farzand voyaga yetdimi, o'zining ota-onasini oldi, fikrini ayta bilishi, dunyo qarashini bildira bilishi kerak. Ertaga
u bilan ajrashsang ajrashgan ajrashmasang oq qolamiz. Nima degani? Farz ota-onish, farzand ota-onaga shuni nishon qolasiz. Mana bunaqa bo'ladi. Oila ajrashib ketayotgan natijasi qancha farzand yetim bo'lyapti? Yo'q, men ajrashmayman. Ajrashmachi sababini ota-onaga to'g'ri tushuntirib bilish kerak farzand. Ikkinchi sababi sudlarda juda ko'p nimalar nizolar kelib chiqyapti. Masalan, oila kodeksida belgilab qo'yilgan, agar o'sha er-xotin yarashib olish uchun sud muddat beradi, saqlab qolish maqsadida. 3 oydan 6 oygacha. O'sha muddat berayotgan bir paytda 3 kun ichida o'sha o'z-o'zin boshqarish organiga sud taraflarning oilasi saqlab qolish borasida xabar berish kerak. O'sha muddat ichida o'z-o'zin boshqarish organi, ya'ni mahalla, hozir oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi nimalari hududlarda oilani saqlab qolish borasida chora ko'rib sudga xabar berish kerak. Masalan, deylik, hozir o'sha amaliyot ko'proq uchrab turibdi. O'sha o'z-o'zini boshqarish organlarining munosabati oilani saqlash mutlaqo yo'q. Qoniqarsiz. Masalan, deylik, muddat tugadi, 3 oylik muddat yoki 6 oylik muddat tugadi, tugagandan keyin o'sha muddat ichida er-xotinni saqlab qolish borasida mahallaning o'z-o'zini boshqarib nima qildi? O'shani qilgan chorasi bo'yicha sudga ma'lumot berish kerak. O'sha ma'lumotni o'qib ko'radigan bo'lsangiz, yo bir bayonnoma, protokol bilashmalar beradi. Bayonnoma o'qib ko'rsangiz, o'sha er-xotinning oilasini saqlab qolish borasida deyarli 70% da umuman chora ko'rmagan. Yuzaki bayonnoma. Hammasi bir xil, nomiga. Bo'ldi, sud uchunmi? Bo'ldi, kel. Deb ko'p hollarda bayonnoma hali kelgan yo'q. Biz yana qayta so'ralama jo'natib, bayonnoma olishimiz kerak. Sen oilani saqlab qolish uchun nima qildi sud deb biz so'ralama qilganmizda, yarashib olishlari muddat tugadimi? Biz bilmayapmiz sizlarni. Ungacha hali mahallaning umuman xabari ham yo'q bu haqida. O'zi olib bo'lgan yarashib olish muddat chorasini ko'rish haqida suddan tegishli xabarnoma olib bo'lgan, lekin nima qilgan yo'q. Meni taklifim o'sha mahallalarda biz raislarni saylaymiz-ku, raislar emas, mahallada oqsoqol saylash kerak. Oqsoqol degani shu mahallada yuksak obro' e'tiborga ega bo'lgan, ilmli, ziyoli, hamma uni bir hurmat sifatida qaraydigan odamni saylashimiz kerak. Hozir ko'p mahallalarda o'sha ichki ishlar organlari xodimlari urilgan yoki bo'lsam bir davlat ishidan bir bo'shab uyda bekor o'tirgan, ko'pchilik nimalarni o'sha mahalla raisi qilib saylab qo'yamiz. Bu umuman noto'g'ri narsa. Noto'g'ri narsa. O'sha mahallani raislariga o'sha yutuq, o'sha mahallada o'zi obro' e'tiborga bo'lgan, ilmli, ziyoli, mahallada yuksak hurmatga e'tiborga bo'lgan odamlarni saylashimiz kerak va ularga vazifani qo'yish kerak. Maqsad bitta, oilani saqlab qolish. Oilani saqlab qolish uchun har qanday sud ham, o'z-o'zini boshqarish organi ham harakat qilyaptimi mahallaga shu oilani saqlab qolish borasida bir vazifa yuklab qo'yishimiz kerak. Keyingi yana bitta masala. Endi yo, bu yerda bitta izoh berib keting. Biz boshqacha o'ylaymiz-ku. Mahalla yelayapti, yuguryapti, har bir yosh oilani saqlab qolish uchun kecha-yu kunduz harakat qilyapti deb o'ylayapmiz. Bu yigit aytayapti-ku. Hammasi rasmiyatchilik, yolg'ondan hisob. Amaliyotda sud amaliyoti shunaqa, men har doim bitta masalan Quddusiga bitta masalan bitta misol bilan butun mahallani bitta butun mahalla sistemasini naql qilish kerak emas. Bu hammasi emas, bu hammasi emas. Bu bitta bo'lsa ham ko'pda do'stim. Bu bitta bo'lsa ham hammasi emas. Bu 100% degan fikrdan yiroqman. Endi ko'rdingiz, to'g'ri gapni aytishga kelganda darrov hammamiz qotib kuldik. Siz yo'q, bu amaliyotda bo'lgan gap. Mana men nima shuni aytdim. Mana amaliyotda bor. Hozirgi kunda sohada bo'ladigan gap, agar biz yarashib olish uchun muddat berish haqidagi sud ajrimini mahallaga jo'natib, oilani saqlab qolish borasida biron bir chora ko'rgin deb jo'natsak, masalan, u ajrimda yozib qo'yiladi, taraflarga yarashib olish uchun 3 oy muddat tayinlansin va keyingi sud majlisi falon kun qoldirilsin. O'sha mahalla jo'natilgandan keyin mahalla olib ajrimni o'qib ko'rib saqlab qolish borasida mahallaga chora ko'rish jo'natildi. Keyingi sud palon kunga ekan, o'shangacha ulguring, er-xotinni chaqiring mahallaga, sizlar bilan suhbat quring, oilani saqlab qolish borasida biron bir chora ko'ring ikkalasiga degan narsa yo'qda. Mana bu 100% gap emas. Bu yana o'sha ko'z bo'yamachilik, yana yolg'on. Yo, sizni gapingizda. Men fikrlarni davom ettirmoqchiman. To'g'ri aytdim. Boya men gapimni boshlashda shuni aytdimki, o'sha mahallalarda hamma mahalla fuqarolarining raislari har bir vijdonan yondashsa, har bir farzandini o'zini farzandi deb bilsa, o'zini farzandi deb bilib ishni ko'radigan bo'lsa, o'sha oilani yaratish mumkin. Lekin kel boya Nuriddin aka aytgandek, rasmiyatchilik uchun keldim, men yarashtirman deb qog'oz berib, qog'oz uchun statistika qiladigan bo'lsa, u hech qachon mahallada ish ketmaydi. Qaysi mahallada ajim ko'radigan bo'lsa, yana bir narsa aytaman, Nuriddin aka. Haligi boya aholini, masalan, fuqarolarni masalan turmush quradigan masalan mahallada ko'ryapsizki, birinchi qadam ota-onasi birinchi qadam nopok bo'lyapti. Nima uchun? Men buni isbotlab beraman.
kelinni keladi. Kelin kelin bilan qaynona orasidagi muallig'i ziddiyati kelib chiqishi birinchi nima bo'lyapti? Mana kelinizni mana yashayapti 1 yil, 2 yil, 10 yil bo'lyapti. Papski qo'ymaydi. Nima deydi? Hali kelinim deydi, men sinab ko'raydi. Nima sinab ko'radi? U agar birinchi qadami u bilan kelin qaynona nisbatan fikr o'zgaryapti. İşonsizlik bo'ladi. Demak, qaynona menga ishonmayaptimi dedi. Men qanday qaynona ishonish degan gap bo'ladi. Shuni 10 yillab qo'ymaydim. 10 yillab qo'ymadiganlar bor. Navarali bo'lgan qo'ymaydiganlar. Agar birinchi qadam ota-ona, aynisi onalarimiz farzandlarni kelganmi, kelin keldim, o'zim qizim deb qabul qilib, uni ro'yxatdan qo'yib bismillah deb qo'yish hayot bo'lsa, kelinni ham fikri o'zgaradi. Ishonadi. Ishonadi. Demak, ishonsizlik mana shunday keladi-da, keyin kelin bilan qaynona orasida tafovut shunday kelib chiqadi. Mana shu ko'p misol ko'radigan bo'lsak, kelinimga gaplashsak bizni ro'yxatda qo'ymadi. O'shaning uchun ongini ostiga haydash turadi. Ha, bir chekkada turar ekanda bir bahona bo'lsa haydaymiz. Niyat noto'g'ri bu yerda, fikr noto'g'ri. Maqsad bolam baxtli bo'lsin emas, shu kelin qanday chiqar ekan. Kelinga masalan kelib o'zini qizni o'rgatib, qizim kamchilik bo'lib, kamchilikni bartaraf etib birgalikda qiladigan bo'lsa, o'shanda bo'lamiz. Yo'q, kelinni shoshmasdan olsin. Shoshmasdan olsin. 18 yashar bo'lmasa bir 20 yashar bo'lsin. Xudus aka. Marhamat. Hukumat raisiga ham savol ham mulohaza sifatida aytmoqchiman-da. Kechirasiz shu biz oqibat bilan kurashyapmiz-da. Bu oqibat haqida gapirmaylik. Buni men sizdan ko'p bilaman, siz mendan ko'p bilasiz. Oqibat ustida ketmayapti. Yarashirish ustida ketmayapti. O'shanga xato qilmaslik ustida ketyapti. Endi urushgan erkak xotinni o'rtasiga kechirasiz, rais bo'. Siz ham, men ham, hech kim hokim ham kira olmaydi. Insonni ko'ngli bilan hazillashmaylik. Hech qachon biz odamlarni urushiroq qo'yolmaymiz, yarashirolmaymiz ham erkak xotinlarni. Bilasizmi, gap o'sha ayol tanlash, er tanlash ustida ketyapti gap. Bilasizmi, oilani shakllantirish ustida. Agar sen o'g'lingni yomon qizga uylantirsang, mana bunday bo'ladi deb odamlarga bir basharasini ko'rsataylik, yoki bo'lmasa aksincha sen qizingni yomon odamga bersang, mana bunday bo'ladi deb. O'sha haqida ketyapti. Sizga ana yosh yigitimiz ham aytayaptiki, mahalla oqsoqoli degan odam birov to'y qilayotganda borib tushuntirsin. Mana birorta mahalla oqsoqolining kuchi yetmaydi-ku, to'yni restoranda qiladi hammasi xolagancha. Hozir ham xolagancha qilyapti. Gap o'shani ustida ketyapti. U sizlarni yerga urush ma'nosida emas. Sababi eri xotin urushgan paytda mahalla oqsoqoli ularga chora ko'rolmaydi. Ota-ona ko'rolmagan chorani siz bilan men ko'ramanmi borib? Bilasizmi? Ota-onasini aytganini qilmagan, ota-onasini haligi nima deydi, boray ishingni qil degan odam mahalla oqsoqoliga bo'ysunmaydi, taqsir, kechirasiz. Boshqaga ham bo'ysunmaydi. Gap ana shu chorani kelmasligi uchun harakat qilishimiz kerak. Xo'sh, qanday qilsak odamlar to'yni yengilroq qiladi? Qanday qilsak? Mana keyingi paytda ko'ryapman. Lekin qaranqani birorta ziyoli, bir taniqli odam to'y qilib ko'pchilikka Qudus aka namuna qildimmi? Mana 30 ta to'y qildim, kelib ko'ringlar. Yoki qizimga yigitib, o'g'limga qizimga mana buni olib bermay, bunday qildim, aylanib keldi deb kimni ko'rsatyapmiz? Mana kattalarni aybi. Biz namuna qilib ko'rsataylik. Nuqul haliga to'y qila olmaydigan odamlarni Rossiyaga borib ishlab kelganlarni tanqid qilamiz. Ular kimdan olyapti? Mendan ibrat olyapti. Sizdan ibrat olyapti, kechirasiz. Ana undan keyin u dabr-dubur bo'lgandan keyin qarzga olib, bu yoqqa nima bo'lsa bo'lyapti. Ota-onalarni hozir majbur qilib bo'lmaydi. Ularni ko'proq imkon berish kerak bolalarini o'qitishiga. Mana qarang, hamma joyda o'qish ko'payapti. O'qisin, ilmli bola. Qiz tanlay biladi. Ilmli qiz turmush o'rtog'ini tanlay biladi. Kasbi bor odam pul sanay biladi. Pul sanagan odam hayotning qadriga boradi. Ana undan keyin o'ylaydi, tug'ilgan bolasini qanday boqadi, nima qiladi uni hali. Qarang, borib Prada mashinada nevarasini olib kelyapti. Yo'q, u odamlarni basharasini ko'rsataylik bizlar. Kimga aytyapmiz bu narsalarni? Yana 19 yoshda tuqqan qizini nimasini olib kelyapti, ko'rsatyapti. Ana videolar butun nimani ko'ring, internetda nimalar bo'lyapti. Gap o'sha biz oldini olish ustida ketyapti. Nima choralar ko'rishimiz kerak? Yana bir bor aytaman. Hurmatli olimlar, yuristlar, monitoring degan narsalaringizga meni qo'limda ham mana bir 30 ta monitoring bor, qilingan. Hammasi Qudus aka atpiska. Shu o'qildik, bunchasi rad qilindi, buni ko'rdik, bunday bo'ldi, falon bo'ldi, arzimagan sabab. Ya assalomu alaykum. Nima? Qizning ishsizligi, kuyovning ishsizligi, ota-onani pulini yo'qligi bu arzimagan sabab bo'ladimi? Qayerdan kelib chiqadi? Hammasini balosi pul buni, tagida turibdi. Shuning uchun ham davlatimiz rahbari aytdiki, oilani mustahkam qilishning yo'li uni ish bilan ta'minlashimiz kerak, mehnat bilan ta'minlash kerak, kitob o'qitish kerak, gazeta o'qitish kerak. Mana bu oila bo'ladi undan keyin. Ungacha biz ketaveramiz bir-birimiz yomonlab. Shuning uchun iltimos qilaman, oqibati bilan emas, o'sha kelgusida shuni sabab yo'l qo'ymaslik haqida ko'proq gapirsak debdim-da. Yo, Farmon aka, Farmon aka, biz
yoshlarga o'zi nimani tarbiya beryapmiz degan savol ham turish kerak-da. Men ko'p yoshlar 8-10 sinfda sen kelajakda orzularini so'rasangiz, bitta limuzin ali ijaraga keladi uni 300 ming odam mingan. U nemislardan qolib ketgan. Kechirasiz. Biz ham Mercedes chiqaraylik. Yoshlarni oldiga katta maqsad qo'ymaymiz. Mayda chuyda u bechara shu ota-onasi 30 ga kirguncha boqadi. Tushundingizmi? To'g'ri, to'g'ri. Tarbiya qattiq emas. Men yana aytaman. Urushsa ham, men Yaponiya, Malayziya, Janubiy Koreya shularni tajribasini o'rgandim. Bolani birinchi navbatda kelajakda mana Ilhomjon Jumanov ham o'sha Koreyaga borib shuni o'rganib keldi. Olim ma'lumotli bo'lish, kasb egallash, hayot mamot masalasi. Undan keyin albatta uylanish. Uylanish albatta kerak bu dunyoni, lekin biz bolaga maqsad qo'yishni o'rgatmagandan keyin u bechara mana shunaqa o'zimizda hariga hayot qurboni bo'ladi. Mana qayerda mentalitetimiz o'zgarish kerak. Bola boshqa maqsad bilan yashash kerak. To'g'rimi yo to'g'rimi? Marhamat, opaxon. Siz gapiring, bu ayollarimizda qachon mentalitet o'zgarar ekan? Qachon bu sizlarni bu girdobdan olib chiqamiz? Bu endi kechirasiz, bu isrofgarchilik, bu riyokorlik girdobidan qanday olib chiqsak bo'ladi? Qachon bizda ayollarimiz ham bir dunyo bir boshqacha fikrlaydi? Qaysi to'yga borsangiz o'sha kiyim kechak, latta, uyat. Kap-katta odamlar mebel deb ajralib ketganlarni ko'rib, men yoqamda ushlaganman-da, lekin ziyoli o'shalar ham. Marhamat. Assalomu alaykum. Hozirgi ko'tarilgan mavzular albatta dolzarb mavzu, lekin dolzarb emas, fojiaviy mavzu. Fojiaviy mavzu degan bo'ladi, chunki bizda ham mana shu ajrimlar ustida doim bizani birinchi turgan maqsadimiz shu ajrimlarni kamaytirish. Mahallamizda ham bizda doim mana shu kelin-kuyovlarni munosabatini ko'rib chiqamiz. Bu yigitimiz aytgandek, ularni shundoq qo'yib qo'ymaymiz, uyiga ham borib suhbatlashamiz. Ota-onalarni suhbatlashtiramiz. Lekin bu yerda men degan narsa ham bor-da, ularni o'sha ota-onalarni qaysarligi, men deb turib olishi. Meni bolammi, meni bolam mana shunday bo'lish kerak deb turib olishadi. O'sha kelinni ham o'rtasiga tushib, mana bitta ikkita nima ikkitasi bolali kelinimiz ajrim bo'ldi. Lekin hech qanaqasidan onasini ko'ndira olmadik. Mana shu onalarni ham ota-onalarni ham shu olamdan o'tib ketadi-ku bir kun hamma qator. Olamdan o'tib ketadi. Lekin mana mana shu narsani biz ota-onalarni chaqirdik. Keyin o'sha kelinni ham, kuyovni ham anaqa oila markazimizda psixologlar bor. U yoqqa jo'natamiz. O'zimizda kuchimiz yetmasa, u yoqqa jo'natamiz. U yerda psixolog ham oldiga bor, suhbatga borishga jo'natamiz. Ota-onalarni ham oldiga boramiz. Lekin ular men deb turib oladi o'sha onalar. Dunyo qarash shuncha torda? Tor. O'sha qaysidir ota-onalar deb dunyo qarash tor bo'lib qoldi. Mana shularga ta'sir chorasi yo'qligi uchun qani bir Amerikada endi hozir mana qarang, o'shanga ham qonun bor. Xudosaka ruxsat bersangiz bir taklif ham bor. Mana Oila kodeksida shunaqa narsa borki, er-xotin oila qurishdan oldin ularga ZAGS FHDO bo'limi chaqirib ariza oladi. Shu bir oy ularga muhlat beradi. Mana shu nikoh qurishgacha bo'lgan bir oylik muhlatni qandaydir protsedurasini boshqatdan ko'rib chiqib, o'sha muhlat berilgan vaqtda FHDO mudirasiga qandaydir vakolat berib, uni har 10 kundami, har bir haftadami bir chaqirib suhbatlashib, sizlar bir-birlaringni ko'rdilaringmi? Nikoh qurgancha. Endi eski tanam gap bor. Nikoh qurgancha ko'zingni katta. Bir oy deng, bir oyda u odam mustaqil hayotga tayyor bo'lmaydi. U bir kulgili holatda u hozir u bir-birini yaxshi ko'rgan, ertaga limuzin, fata shu bilan bir hayot shunaqa. Endi er-xotin deb tasavvur qiladi, keyin bo'ldi. Er-xotin bir-birini o'rganish uchun eskichalarda ham shunaqa gap borki, bir put tuz yeyish kerak ekan. Bu degani endi o'rtacha hisobda bir 3 yil 4 yilga to'g'ri kelar ekan. Bu 16 kilogram. Endi shu demoqchimizki, bular hammasini sudgacha bir ko'rib chiqib, har bir sudya psixologga ketgan o'zi deymi? Endi sudgacha ham ko'p narsani bizlar ko'rib chiqishimiz kerak. Nikoh qurgandan keyin ko'zingni yum, nikohgacha ko'zingni katta och degan maqolam bor. Hozir bitta sabab mana o'rtoq huquqshunoslar. Bitta narsa bo'lyapti, bu opaxonam aytayapti, siz ham aytdingiz, 50% ajrimlarga uchinchi shaxslarni aralashuvi bor. Chunki biz o'zbekmiz, otam onasi oq qilaman degan johillarni ko'rganman. O'lib ketdi. Qo'ying, ertangidan siz yoshingiz
olmuştan aşıptı şu beçere ikide ne var ayız bırakken deyip yalınsam yorduydu hali cahil buladı yu acıramasa akkılaman deydi. Öldü ketti az indi kıyamette keçiriz cevabı bular. Şulaga üçüncü şahs tacavuzkarını yaşlanı ailesine buzuluştu taşabuzkarı bulsa tasir çoğrası buladı mı? Endi huzursizga bitta narsani aytishimiz kerak. Uchinchi shaxslarning aralashuvi bo'lishi mumkin, lekin unaqa foizi katta emas. Avvalambor men aytmoqchimanki, bizlar mana uchinchi shaxslarning aralashuvi deyapmiz. Avvalambor er-xotin o'zi tayyor bo'lishi kerak nikohga. Uchinchi shaxs u siz nima dedingiz? 50%gacha dedingizmi? Men adashmasam. Yo'q, ko'pchilik qiladi hozir. Ko'pchilik deb bular aytayapti-ya. Endi statistikani qo'ying, endi 17 mingdan ziyod o'tgan safar, o'tgan yili rad qilgan sudlar. Bu degani endi u statistikaga ishonmay qo'ydi degan do'stim. Endi qulsaga bu aralash keladi-da, bayaqa xiyonat deydi, otam aralashdi, onam aralashdi, aralash bo'lib keladi-da hammasi. Bunda foizni hisoblab uni aniq buncha foiz bu, buncha foiz deb ajratish. Hozir bizlar faqat qaynona, qaynotani yomonlashimiz ham faqat shularni bo'yniga qo'yib qo'yishimiz ham noto'g'ri deb hisoblaymiz, chunki bizlar bir nimani bilishimiz kerak. Eng bolajon, eng o'sha vatanparvar ruhida tarbiyalayotgan o'zbek ayoli. Yana hali ertaklarga o'tib ketdi. Yo'q. Yana hozir bizlar ajrimlarni sababini oldini olishimiz kerak. Agar ota-ona 100% bolajon bo'lganda, bolam shu bilan turasan derdi. Oldin shunday bo'lgan bizning davrimizda. Olib berdimi bo'ldi. U men xarakterimga to'g'ri kelib qolmadi. To'g'rimi Farmon aka? U qomati unaqa deganni gap yo'q. Ota-ona olib berdimi bo'ldi. O'g'lim shu bilan yashaysan, bo'lmasa uydan umman Ali boya oq qovaraman dedi. Hamma yashardi tinchgina. Hech ajrim bo'lmasdi. Hozir reklama vaqti. Marhamat, marhamat. Zoom'dan takliflerinizi aytin dostum. Marhamat. Endi men taklifimni bilmadim. Mana hozir bu yerda ancha mutaxassislar o'tirishdi, yuristlar o'tirishdi. Buni yuridik jihatdan qanday buni mustahkamlash mumkin men bilmadim. Balkim buni iloji ham yo'qdir. Lekin men boyagi fikrimda yana qat'iy qolaman, o'zgartirmayman. Gender tengligi bo'lishdan qat'iy nazar oilada erkak kishining mavqei bo'lishi kerak. U hamma narsaga chidashi, hamma mas'uliyat yelkasiga olishi kerak. U masalan ota-ona oldida ham, xotini oldida ham, farzandi oldida ham erkak o'zini o'sha g'ururini, mustahkamligini, bardoshligini ko'rsatib berish kerak. Avtoritet bo'lish kerak. Men aytmoqchi bo'lganim, erkak kishi hamma narsani bosib nazorat qilib qattiqqo'llik bilan boshqarish kerak demoqchi emasman. Shunchaki u o'zini vazminligini, o'zini siyosatini ko'rsatib berish kerak oilada. Men shu fikrdaman. Endi katta rahmat. Do'stim, bu yerda men amaliy bu Farmon aka aytdi. Biz hamma bilgan gapni takrorlayapmiz. Endi bu 30 yildan beri bo'lmasa, 25 yildan beri shuni ko'taramiz. Mana Skandinaviya mamlakatlarida bolani jerkisangiz, hali urush yo'q. Jerkisangiz, oborib to sudgacha oborar ekan, sen bolani qo'rqoq qilib qo'yding. Sen bolani haqqini, huquqiga tajovuz qilding deb. Shuning uchun ular eng boy, masalan, Shvetsiya mana bugun eng boy mamlakat, eng farovon, tibbiyot bepul, o'qish bepul, universitetlar bepul, universitet institutlar maktablarda ovqat bepul. Mana haligi biz kommunizm quramiz deb yurarmiz-ku. Mana endi bizada yana bitta sizlarga savol. Mana hali 3-chi shaxsni endi tan olmayapsiz. Mayli endi u sizga havola. Bizda har yili buni raqamni keltirish qiyin aka. Keyingi 20 yilda necha ming tirik yetim paydo bo'ldi. Qani ularni haqqi, huquqini kim himoya qiladi? Qanchasini tashab ketyapti bechora qizlar hayotini biz barbod qilganlar, endi kattalar. Men bilmadim, kim sababchi, jamiyat sababchi bo'ladi-da. Chet ellarga ketib, men kecha gaplashdim, o'zim yuragim tilkapora bo'lib ketdi. Jamiyatdan norozi ular bizani sizlar sarson qildilaring deyapti. Hayotdan xafa bo'lib ketgan. Mayli, ularni haqqini ta'minlab bera olmayapsizlar. Tirik yetimlarni ertaga maqsadi nima bo'ladi ular? Nuriddin aka. Bizaga bilasizmi, mana shu jamiyat. Bola xuddi haligi molini olib ketsangiz agar yoqangizda qoladi, lekin bola ko'chada qolib ketyapti. Hali opa aytgan uchinchi shaxs ajralyapsan deyapti. 17 ming bog'liq
sudlarda bir nimani aytishimiz kerak. Bola bilan bog'liq nizolarni bizlarga ham to'g'risini aytamiz, yashirmaymiz. Tez, aniq, mazmunan ko'rib chiqish topshiriq berilgan bizlarga. Cho'zmaymiz. Chunki o'rtada farzand bor, moddiy ta'minot, aliment undirish. Shu farzand aralashgan ishga bizlar har bitta sudya chin dildan, yuragidan o'tkazib ko'radi. Masalan, bir oilani nikohni ko'rib chiqayotganda sudyaga oson emas. Sudya ham o'shani ich-ichidan, yuragidan o'tkazib ko'rgandan keyin mana bu nikohdan ajratilsin degan gapni o'zi bir sudyaga og'ir ta'sir qiladi. Shuning uchun men aytmoqchimanki, har bitta voyaga yetmagan farzand bormi, o'sha yerda oilaviy munosabatlar bormi, bizlar astoydil men aytamanki, shuni ko'rib chiqadi sudya. Hech yo'q, sizni gap siz haqingizda emas, sizni biz shuni ichida gap qonunchilikda bir deputatlar bir o'zgarish kerakmi? Masalan, shu bolani mumkinmi? Tirik yetim bo'ldimi? Shunga mas'ullar bormi, aybdorlar? Demak, uni kelajagini ham ta'minlaydigan mexanizm. U nomiga 200 ming bergan bilan u nimaga qizlar ketib qolyapti chet elga? Chunki boqolmaydi ikkita bolani u. Siz alimentni ham pasaytirib beradi. Chunki u bola endi kerak emas bo'lib qolar. Lekin u odam. Tushundingizmi? Nimadir qilish kerakki, qonunchilikda ham muammo bor. Buni tan olib ochiq yumshoq qilib aytmanga faqat ochiq tan olib aytish kerak. Bizda qonunchilikda ham muammo bor. Mana nikohni biz alohida ko'ramiz. Ayrim davlatlarda uni bolani, mulkni hammasini birga ko'radi. Birga ko'rmasa ajrashtirmaydi. Bizda agar 3 oy, 6 oy bersangiz dodlavoradi, janjal qilib, mana sudya bunaqa, sudya unaqa deb. Lekin bizda nikohni ajratishni mana shu bolani taqdirini ham hal qilishimiz kerak. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, biz oilani ajrashishiga o'ta katta falokat deb qaraymiz. Lekin bir o'ta falokat deb biz nimaga qarashimiz kerak? O'sha oila ajrashgandan keyin ikkinchi oila qurish qurolmasa ana u falokat bo'ladi. Chunki u borib ikkita bolasi, to'rtta bolasi bilan otasini uyiga ham sig'maydi. Ikkinchi oila quray desa unga butun jamiyat yomon ko'z bilan qaraydi. Mana bu ayol yana 5-6 oy o'tib ikkinchi oila quryapti deb. O ayol bola chaqasi uchun, o'sha mana shuni kelajagi uchun oila quradi. Mana shunga lekin bizni hali jamiyatimiz tayyor bo'lmayapti. Faqat biz urg'uni hali ham erkaklarga beryapmiz. Bu yerda lekin genderda aloqasi yo'q. Agar biz jamiyatni asrab qoladigan qolishimiz uchun mana shu qonunlarimizni kuchaytirishimiz kerak. Sudlardan nikohdan ajratish masalalari bolani, mulkni hammasini qamrab olish kerak. Yo'q, biz hozir nikohdan ajratamiz. Undan keyin ular chiqadi yana boshqa da'volar bilan. Mana shuni oila kodeksini aytayapman-ku, oila institutiga aylantirishimiz kerak endi. Bizda bittagina oila kodeksi bor. Mana shuni butun mulkiy jihatlari, boshqa jihatlari bilan takomillashtirish vaqti keldi. Marhamat domla, sizda ham bir fikrlar bormi? Demak, bor albatta. Assalomu alaykum. Men demoqchimanki, asosan mana oilalarni barbod bo'lishiga qudalarni ham ancha katta nimasi aybi bo'ladi-da. Nikoh bo'lgan bo'lishdan oldin, nikoh tuzishdan oldin borib sovchi bo'lib borganda salkam osmonda oz yulduz olib beraman degandek gaplarni qilish mumkin-da. Uyinga borasan, tez-tez borib kelib turadi. Unaqa bo'lib juda ham ko'p mehnat ishla qilmaydi bizning uyimizda. Bizning uyimizda ishi yo'q degan gaplar bo'ladi. Vaholanki o'sha unga hali yosh 18 ga to'lgan qiz hali tayyor emas. Kelgandan keyin, ha? Ishonadi shu gapga. Ishonadi shu gapga. Keladi. U to'y o'tgandan keyin umuman boshqa holatlar paydo bo'ladi. Uyingga bir oyda bir marta borasan, ertalab vaqtli turasan, ko'cha siprasan, shunaqa gap. To'g'ri, mentalitetimizda bor bu narsalar. Ko'chada ozod bo'lib nima ozodlikka qarashimiz kerak. Taklifingiz nima, domla? Taklifim shundaki, shu qonunchilikda bor. Nikoh shartnomasi ana o'shani birinchidan amalga kiritish kerak. Bir, har bitta nikoh bo'yicha. Keyin mana taklifim, nikoh bekor qilingandan keyin uni bir joyda muammo ikkinchi marta nikohga kirish uchun borib ZAGSdan muhokama qilinishi kerak. Bu narsa va keyin o'ylab boqadi bu. Ikkinchi marta men nikohga kira olamanmi, kira olmaymanmi? Bitta mexanizm bo'lish kerak-da, Nuriddin aka. Shuni huquqshunoslar, sizlar, sudyalar, deputatlar ishlab chiqishlaring kerak. Oila qurish degan narsaga shunchaki orzu, havas, to'y, dabdaba, o'zimni ko'rsataman, to'rtta limuzin olib kelaman deb shunaqaga aylanib qolyapti. Aylan endi shunga o'ta mas'uliyat bilan yondashadigan
mexanizm yo'q. Tushundingizmi? Bizni mamlakatimizda yo'q. Buni tan olish kerak. Chunki bu bilan men endi mayli bugun sal o'zim ko'proq tizimli hech kim shug'ullanmayapti. Tizimli shug'ullanmayapti, mana ko'rdingiz. Yana o'sha yolg'on hisobot, yana hali hurmatli sudyamiz aytganday, qog'ozbozlik amalda 23 ming ham kam emas agar bu rost bo'lsa. Marhamat. Siz nima deysiz? Siz gapirmadingiz, marhamat. Hozir mana hamkasblarimiz aytgan fikr bildirgan fikrlarga Quddus aka qo'shilamiz. Haqiqatda 18 yoshga to'lgan fuqaro, O'zbekiston Respublikasi fuqaro, u ayol bo'ladimi, u o'g'il bola bo'ladimi, nikoh tuzishga haqli bo'lishi mumkin. Lekin hali o'sha aytilganidek qo'shilaman shu fikrlarga. Hali u mustaqil oila boshlig'i sifatida yoki o'sha ayol bo'ladigan bo'lsa, u baribir shu qaram bo'lib qolyapti-da ota-onaga. Qaram bo'lib qolyapti, uy joyi yo'q, qo'lida hunari yo'q, oliy ma'lumotga ega emas, ishi yo'q. Shuning uchun siz dunyoda bir 18 yosh yigitni ko'rganmisiz, meni uylantirib qo'ying deb otasiga borganini? Eshitganmisiz? Yo'q. Yoshsiz. Bir 18 yaşar kızdı eşitmemisiniz? Yok. Onacan, atacan beni tez turmuşka verin de. Uşanca ota-onalarım yok. Eşitmeyken ben Kudüs'e geç. Siz yaşsınız mı? Ota-onalarımız. Bula mecbur kılı yaptı özünü. Ota-onalarımız özlerinin arzu havası üçün. Uşu öyle ota-onala sebepçi bölüşü yaptı da öyle kuruşka. Aslında yaşlı özleri çünkü tayyar bölü masuliyet kıskıgen halde. Yine öyle kursa ki uşu farzandli bo'lgandan keyin mana shu farzandim uchun mas'ulman deish kerak-da, u faqat unga yetib borish kerak. Yetib borish kerak. U uchun o'shanga tayyor bo'lish kerak. Men endi bu yerda statistika emas, 100% ishonaman qizlarimiz bir o'qisam deydi 18 yoshdan keyin. 100% bolalarimiz bir o'qib kasbli bo'lay deydi. Lekin haligi boya opa aytgan bizni genimizga singib ketgan qo'shtirnoq ichidagi orzu havas, afsuski 50 ming, 60 ming odamni hayotini yiliga barbod qilyapti. 10 yilga ko'paytiring. Mayli. 10 mingdan ko'paytiring 10 yilga. Bu 100 ming bo'ladi. Bu juda qimmatga tushyapti bizga jamiyatimizga. Xo'p, endi mana 10 minut vaqtimiz qoldi. Farmon aka 1 daqiqadan mana shu aniq taklif. Bitta mexanizm bo'lsin. Quddus aka, juda chiroyli bo'ldi. Men albatta davramiz ishtirokchilariga, talk show qatnashchilariga rahmat aytaman. Endi albatta hozirlar baribir o'zini mavqeidan chetga chiqa olmaydi, lekin juda ko'p narsalarni aytishdi. Bunday olganda da buning uchun ham rahmat. Meni taklifim ikkita. Birinchisi, mana Samarqandda bitta fiqh diyoni eshigini ichkariga hali nikohdan o'tayotgan jarayoniga katta qilib yetimxonadan olingan surat qo'yilgan. Yetim bolalarning uyidan surat qo'yilgan. Ana shu suratni o'ylayman, hamma joyga qo'yish kerak. Agar bilib qo'y, seni bolang sherga tushishi mumkin shunday bo'ldi deb. Qayerda siz onajon deb tayiga yozilgan. Shuni hammada qo'llash kerak. Ikkinchisi, propiskaga o'tkazish, propiskaga kirishni kelin keldimi, majburiy tarzda qilib qo'yish kerak bu narsani. O'shaniga propiska bo'lsin borib. Uchinchisi, mana bu o'qiyotgan Quddus aka, haligi monitoring deymizmi, ma'lumot deysizmi, spravka qo'lingizda ham bor, ko'p nimalar bor-da bu narsalar. Mana shuni yaratadigan birorta institutga berishimiz kerak. Pedagogika institutimi yaratsin uni, oila markazi, ilmiy amaliy markazi bilan birga. Qani, biz qanaqa bir monitoring o'tkazsakdagini xalqqa ma'lum qilsak. Hozir kechirasiz, necha foizi aynan chet elga borganligi uchun, necha foizi ishonchsizlik uchun, nechtasi kimning aybi bilan. Mana marhamat, ombudsman degan tashkilotimiz bor. Uni bir monitoringini o'qib ko'ringlar, baraka topinglar. O'shandan ko'chiringlar hammasini. Unda hammasi yozib qo'yilibdi. Vrachni ustidan shikoyat qiladigan bo'lsa, vrach qaysi qo'li bilan noto'g'ri ishora qildi senga? Kirishdami, chiqishdami yoki gapirishdami, dori noto'g'ri yozdimi yoki aytaylik qimmat dori aytdimi? Nima uchun aytayapman bu gaplarni? Chunki kelin kuyov hozir ajrashayotganligi sababi xarakterdan emas. Ular yaxshi xarakterdagi odamlar. Ular zamonaning shiddatiga chidolmayapti, asabiga chidolmayapti. Chunki kasbi chala. Ko'ring bir o'shalarni.
İşi çala, aileki çala, ota onası çala. Ana şundan bo'layapti hammasi. Biz kattalar bo'ynimizga olishimiz kerak bu narsani. Ana shuning uchun bolalarni nima bo'lsa ham qonunlarimizni moslab, o'sha tarbiyalab olib borishimiz kerak. Monitoringlarni ochiq aytaylik, qo'rqmaylik endi. Hammasini ochib tashlaylik xalqqa. Va fiqh diyorlarda ogohlantirish bo'lsa, uchinchaki bolam, sen yaxshi bo'lgin degan gap bo'lmaydi. Shunday rasmni qo'yaylik qani. Ajrashganlar mana ko'ryapsizki, shofirlarga ko'rsatyapmiz avariya bo'lgan mashinalarni. O'shanday qilish kerak. Men o'ylayman, bugungi ko'rsatuvimiz Quddus aka ozgina bo'lsa ham kimgadir ta'sir qildi. Mana shundan xursand bo'ldim. Chunki menga juda ko'p telefon bo'lyapti. Rahmat, yaxshi gaplar aytilyapti deganda. Bugungi talk show'da ishtirok etgan savol berganlarga ham va ushbu studiyangizda turgan mehmonlarimizga ham o'zim nomidan rahmat aytaman. Salomat bo'linglar. Katta rahmat. Endi biz oila jamiyatda asosiy bug'ini, vatan endi ostonadan, oiladan boshlanadi deyapmiz, lekin raqamlar ming afsuski juda ham xavotirli va fojiali. Bir emas, minglab, endi 23 ming deyilibdi, iloyo shunday bo'lsin. O'tgan yili 32 ming oila barbod bo'lgan, ikkiga ko'paytirding 64 ming yoshning hayoti barbod bo'ldi endi. Xudo biladi endi u yerda nima bo'ladi, uni faqat yana shuni ichida nechchi ming tirik yetimlar. Ularni ham kelajagini faqat endi Xudo rahim qilib bir joy poy topib olmasa endi ular ham ko'chada qolib ketadi. Endi to'g'risi bir iloyo Xudo hammani baxtini o'zini bersin. Shuning uchun biz bunga xolis Nuriddinaka xolis baho beradigan bo'lsak, ishlarimizni hozir qoniqarli deya olmaymiz. To'g'rimi? Bir taklifim bor. Chunki uchinchi shaxslarga nisbatan sizlar mana 80% odamlar foizga bo'lsak, kattalarni aralashuvi deyapti. Ajralasan, ajralasan. Sizlarda mexanizm yo'q. Yo'q, unaqa. Ta'sir. Yo'q, bu yerda so'rovnomada. Sudda yo'qdir, boshqa joyda bor. Yo'q, so'rovnomada mana televizorda deyapman. Siz Quddus aka, bir taklifimiz bor, taklifim bor shaxsan men. Endi mana bir bankdan kredit olsangiz, kredit inspektori o'sha toza tekshiradi. Tekshiradi, o'sha kreditni to'g'ri ishlatyapsanmi, yo'qmi? Xuddi shunday bizlar ham bir qonunchilikda mexanizm yaratishimiz kerak. Nikohgacha bo'lgan holatga bizlar katta e'tibor qaratishimiz kerak. Nikoh qurgancha o'sha er-xotin bo'lajak er-xotinlar to'g'ri kelyaptimi bir-biriga? Shu u oila qurgandan keyin o'zi munosabatga kirishgandan keyin yo'g'i o'zi sud orqali tartibga soladi agar bir-birini tushunmasa. Shuning uchun aytmoqchimanki, shu nikohgacha bo'lgan protsedurani ham bir qonunchiligini normalarni ko'rib chiqish. Endi men bilmadim, Nuriddin aka, agar bir nikoh shartnomasini men bilmayman, noto'g'ridir. Endi modomiki bir birovni qizini olayotganda ertaga haydab yuboraman deb olmasa kerak. To'g'rimi? Shu balkim nikoh shartnomasini qaysidir ma'noda ma'lum bir belgilarni qo'llash ma'lum bir belgilarni qo'llash mumkindir nikoh shartnomasi. Chunki shunda oila orzu havas, uchinchi shaxslarni arzimas narsalar bilan xoddog olib kelmading deb ham ajralib ketganini eshitdim men, yoqamda ushlaganman-da bu. Shuning uchun o'ylash kerakdir nikoh shartnomasini majburiy qilishdi. Mulkiy huquq majburiyatlar bor-da. Bizda bunaqa ijtimoiy boyagi tarbiya, axloqiy jihatlari inobatga olinmagan. Bizda faqat mulkiy huquq va majburiyat ko'rsatilgan. Hozir astag'firulloh, astag'firulloh, u bir kelin ikkita bolasi bilan mana ko'ramiz hayotda. U qayerga boradi hozir? Buni ko'rib chiqish kerak, nikoh shartnomasini faqat mulkiy emas, buni boshqa jihatlarni. O'zi biror nikoh shartnomasi asosida turmush qurishlar ham bo'layaptimi? Bo'ladi. Bormi? Bo'ladi. Bu mana FHD bo'limida ko'proq qatlar. Bormi, uchrab turadimi? Nikoh shartnomasi bo'yicha ham nikoh shartnomalar bor, lekin juda ham kam. Marhamat, Nargizaxon. Bitta masala bu yerda nikoh shartnomasini tuzishga jur'at etadigan kelinlarimiz, kuyovlarimiz juda ham kam. Bu biroz mentalitetimizga bog'liq. Ular to'ygacha bu munosabatni ochiq-oshkor muhokama qilgisi kelmaydi. Har narsaga yaxshilikka ishonadi. O'zbek millatimiz o'zi yaxshilikka niyat qilib, yaxshi niyatda oila qilishga o'rganadi. Lekin men mutaxassis sifatida FHD bo'limi xodimi, mudira sifatida shu narsani aytardimki, yoshlarimizning ma'naviyatiga yana ham e'tibor berishimiz kerak.
ayollarimizda andishani yetishmasligi albatta qaynota bilan qaynananing oldidagi e'tiroziga olib kelyapti. Oddigina bir ustozimning gapini eslayman, o'tgan kunlarni o'qimagan bir kelinni yoki kuyovi bilan oila qurishga shoshilmanglar. Albatta kelinimiz va kuyovimiz o'tgan kunlarni o'qisin, chunki o'zbek millatiga xos andisha, qaynana qaynotaning oldidagi hurmat aynan o'sha milliy romantikligimizda o'z aksini topgan degan fikri ko'pincha kelgan yoshlarimizga shu savolni bersam, albatta nafaqat o'qishgan, hattoki familiyasini yozishi, familiyasi kimligini bilishmaganligi bu juda ham bir katta oqibat. Ana o'sha ularda oilada qancha sharoit yaratgan, ular qadriga yetmaydi. Hunari yo'q, 20 yoshga yetyapti, hunari yo'q. Hunari 6-sinfdan o'rgansa bo'ladi. Duppi tikayotgan qizlarimiz qarasangiz, 6-sinfda o'sha duppi tikishi, tikuvchilik hunarini egallasa bo'ladi. Men yana bir marta aytadim, albatta faqatgina ma'naviyatimizni kuchaytirsak bo'ladi. Katta rahmat, endi vaqtimiz yakunlanibdi. Demak, bugungi ikkita xulosaga kelindi Nuriddin aka, bu mavzuga qaytamiz. Endi qaytmasdan ilojimiz yo'q. Chunki bu millat uchun juda katta falokat. Demak, birinchisi yoshlarimizni mustaqil hayotga tayyor bo'lmasdan turib, kattalar tashabbusi bilan turmush qurishga tashabbuskorligimiz. Endi majbur demaylik, tashabbus. Chunki bizning orzu havasimiz bor. Tez to'y qilib, hammaga ko'rsatishimiz, qizlardan qutulishimiz kerak. Ikkinchisi, demak, siz mayli o'z fikringizda qoling, bu yerda 80% odam uchinchi tomon aralashuvdi, so'rovnomada manda emas, mana bu internetda. Chunki yarashtirib qo'ysa ham bo'ladi. Mart ota-ona yashaysan shu bilan 5 yilda ko'nikib ketar ekan, psixologlar aytayapti. 5 yil kerak ekan ko'nikib ketishga. Hammamiz boshimizda o'tgan. Yo biz issiq sovuqqa chiday olmaydigan qiz bolalarni ikkinchi, demak, oldimizda turgan eng asosiy vazifa mana shu ikkita omilni qanday qilib ikkita muammoni bartaraf qilish. Demak, deputatlar kelib ta'sir chorasini belgilab berishadi. Ta'lim, tarbiya, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi bilan bu yoshlarni o'sha o'zimizning tashabbusimiz bilan erta uylantirishni bartaraf etish to'g'risida o'ylashimiz kerak. Demak, oldimizda juda ko'p dolzarb vazifalar turibdi. Millat kelajagi oilaga bog'liq. Oila yo'qolsa, o'zi jamiyat sekin-sekin nima deydi, ich-ichidan jamiyatga zil keta boshlaydi. Buni ko'rsatuvimizda ishtirok etib, aniq, ravon fikr aytganlaringiz uchun sizlarga katta rahmat. Muhtaram tele tomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.